Bugungi mehmonimiz Oybek Veysaloglu Kapadze. Ssenariy yozilgan yoki rejissura qilingan har qanday jarayon bu san'at hisoblanadi. Maestraning ishi. Milliy musiqalarda vaqti keldi. Ergash Karimov komediyasi bilan hozir komediya. Yor-yor deymiz. Yo'q, mahallada durduga. Robin Jalilovmi uyda qizimi o'tib qolganda endi. Kelgan spektaklda o'ynagan, spektakldan keyin shu komediya bo'lsa komediyani o'ynagan. Spektakldan keyin bizda janaza bor edi, o'tasizlar deb ketgan. Telenovellalar davri. Tanqid qilishga ham arzimaydi-da. Osmondagi bolalarimiz haqida. Oradan o'tib ketdi, hozir tomoshabin ham boshqa, kino ham boshqa, umuman dunyo boshqa. Tom kino buzilganda nimani his qilgansiz? O'zi bizdan kino haqida juda ko'p so'rashadi. Ya'ni orada biz kino va teatr mavzu haq mavzularda kontent olib turamiz va oxirgi paytda ko'paydi. Qanaqa qayta chiqarishimizdan qat'iy nazar, iltimos kino haqida olinglar, kino haqida mutaxassislar bilan suhbatlashinglar. Bu bizga qiziq, bu bizga kerak deb. Chunki juda ko'p yoshlarda qiziqish bor hali ham. O'zlari qanaqadir masalan oldin masalan telefonlar kamaydi-ku, ular qo'liga telefon tushgan va ular nimadir olishni, nimadir yetkazib berishni xohlashadi-da. Juda ko'p kuzatamiz shu narsani va kino, teatr va san'at masalasida siz bilan gaplashish juda to'g'ri bo'ladi deb o'yladik. Ayniqsa Jamoldan tavsiya qilib tushuntirgandan so'ng bugungi mehmonimiz, agar xato talaffuz qilsam to'g'rilaysiz, Oybek Veysaloglu Kapadze. Kinoshunos, san'atshunos, fan nomzodi, jurnalist, televideniya ham ancha yillik tajribaga egasiz, ko'rsatuvlar qilgan, ko'rsatuvlarni meni ota-onam, bobolarim juda yoqtirib ko'rishgan ekan, aytgan vaqtda ular xursand bo'lishdi. Oldilar o'sa ko'rardik kechqurun, men o'sha oila bilan o'tirib deyishdi. Endi payt kichkina edim, men bilmasdim. Keyin aytib qolgandim, shu Oybek Kapadze bilan suhbat qilish uyushtiramiz desam, zo'r, biz oldin televizorda ko'rardik insonni deyishdi. Vaqt ajratib yurmasa, yechim katta rahmat. Suhbatni nimadan boshlamoqchiman? Aynan teatrdan. Sizga yaqinroq o'sha YouTube'da hozirgi kanalingiz mavjud suhbatlarni ko'rib chiqdim, aynan teatr aktyorlari, ijodkorlari bilan. Bundan 3 oy avval ham teatr mavzusida suhbat uyushtirgandik. Bobur Yo'ldoshev bilan u yerda ancha Bobur akanda aktyor sifatida ko'proq gapirganlarda siz adashmasam juda bir turli xil teatrlar ishlab chiqar ekansiz. Farg'ona teatridan boshlab keyin rus drama teatriga o'tib keyin O'zbekiston Toshkentdagi teatrlarda. Teatr siz ishlagan vaqtda va hozir qanaqa o'zgarishlar bo'ldi u yerda? Avvalambor katta rahmat, shunday bir haligi nufuzli deymiz, salmoqli bir ko'rsatuvmi, podkastmi taklif qilganlaringa. Men ham kelishdan oldin bir qancha qismlarni ko'rdim, turli yo'nalishlar, asosan ilmiy asoslangan ekan. Bu bizni xalqimizga ham, jamiyatga ham, davlatga ham bugungi kunda juda muhim bo'lgan yo'nalish deb o'ylayman. San'at va ilm yonma-yon yuradi, ikkalasini ham vazifasi bitta. Ya'ni xalqni o'sha kelajakka ishontirib, qandaydir bir yangiliklarga chorlash, yangi dunyoga chorlash. Mana bugun ham O'zbekistonimizda juda bir populyar bo'lgan ibora bor. Ya'ni o'sha yangilanishni latincha nomi renessans deyiladi. O'sha renessansga ko'p hissa qo'shadigan, o'zi bizda ko'proq tadbirkorlar deyishadi boshqa, lekin bu natija ular qiladigan narsa. Asosiy jarayonni olib boradigan ilm bilan san'at, endi yonida adabiyot ham bor, umuman madaniyatni rivojlanishi, umuman renessansni rivojlanishiga olib keladi. Agar madaniyat rivojlanmagan davlat bo'lsa, u yangilikka hech qachon harakat ham qilmaydi, yura olmaydi ham. Tarixda iz ham qolmaydi. Xuddi shunday. Endi teatr haqida gapirdingiz. Aslida teatr, kino, qaysidir ma'noda televideniya ham ular san'at turlari hisoblanadi. Televideniya haqida juda ko'p hozirgacha bahs yuradi, bu san'at turimi, san'at turi emasmi, lekin aslida san'at turi. Kecha men sirtqi kelgan o'sha operatorlar, ovoz rejissyorlarga ham shuni so'radim. Ular ham yarimi san'at deydi, yarimi san'at emas deydi. Aslida san'at. Chunki men shunday o'ylayman, ssenariy yozilgan yoki rejissura qilingan har qanday jarayon bu san'at hisoblanadi. Ya'ni o'sha ijro san'ati hisoblanadi. Mani soham asosan shu yo'nalishda ijod qilib kelaman. Ilk qadamlarimni 17 yoshda Farg'ona rus teatridan boshlaganman. Juda bir mana haligi mehnat daftarchamda juda chiroyli yozilgan sahna ishchisi, montirovchik deb maktabda o'qirdim. O'sha 17 yoshda teatrga qiziqqanim uchun sahnada o'sha ishchi bo'lib bo'lsa ham ichkaridan bilgim kelgan teatrni.
keyin taqdir taqozosi bilan ko'proq kino bilan shug'ullanib ketdim. Moskvalarda o'sha kinoshunoslikda o'qidim, dissertatsiyalar qildim. Bugungi kunda aslida kino haqida keyingi safar balki gaplasharmiz, siz teatr deyapsiz, hammasini men aralashtirgim kelmaydi hech qachon. Bir-biriga juda yaqin deyapman hozir, lekin gap ko'pdi, uni bir soatga sig'dirib bo'lmaydi va aralashtirish ham sal noto'g'ri bo'ladi. Keling, biz bo'lib ko'ramiz, ozgina teatr haqida, ozgina kino haqida. Shunaqa bo'lmasa, teatr haqida boshlaydigan bo'lsak, endi teatrimizning tarixi yangi teatr, Yevropacha teatr deymiz. Teatr shunoslarda shunaqa ibora bor, chunki Yevropacha teatr va boshqa teatr, Yaponiyada o'ziga kabi ikki teatr bor, Xitoyda o'ziga yarasha teatr bor, Moskvada boshqa-boshqa yo'nalishlar, o'shaning uchun bizni bugungi teatrimiz ham Yevropa yo'nalishidagi teatr hisoblanadi va bu tarixga bunday qarasak 13-14 yillar aslida o'sha 20 yilgacha shakllanib kelgan. Bir qismi Farg'onada Hamza Akmizoda Niyoz tomonidan, bir qismi Toshkentda Avloniy boshchiligida. Boshqalar qo'shilgan unga, katta qismi Samarqandda, endi Samarqand ham o'sha payt katta shahar hisoblangan Behbudiy tomonidan. Mana shu 3 ta nuqtada O'zbekistonda o'sha 10-chi yillar deylik, yana ham to'g'ri bo'lsa kerak, o'zbek teatri shakllana boshlagan, dunyoga kela boshlagan. Aslida katta rivojlanishi bu 20-chi yillardan boshlagan, qachonki Moskvaga Vaxtangov teatriga bir guruh talabalar borgan, aktyorlikni o'rganishga bir guruhi Bakuga borgan, o'tdi teatr texnik, san'at texnikumi bo'lgan, o'sha teatr bo'limida tahsil olib kelib va bizni o'sha 20-chi yillar o'zbek teatrida bir yangilanish, yangi pog'ona ko'tarilish. Demak, teatrimiz ildizi Boku va Moskva. Nima maktab ma'nosida? Maktab ma'nosi Boku va Moskva. Ungacha bu yoqqa o'sha Tatarstondan ham kelishgan, Ozarbayjondan ham kelishgan, 10-chi yillar ko'proq, lekin mana shu 20-chi yillar asosan o'zimiz boshlab, bizning asosiy maktabimiz, agar buni ta'lim ma'nosida aytadigan bo'lsak, urush, 2-chi jahon urushidan keyin boshlangan 45-chi yilda. Hozirgi O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti, u payt teatr instituti hisoblangan, keyin teatr rassomlik instituti, keyin san'at instituti va hozir san'at va madaniyat institutiga aylanib ketgan. Mana shu, mana xudo xolasa 80 yil bo'lyapti, o'zimizni maktabimiz bor endi. Ya'ni o'zimiz tayyorlab, o'zimiz sahnaga chiqarib, shu rejissyorlar, aktyorlar, teatrshunoslar, hozir mana dramaturglar ham tayyorlab kelinyapti. Hatto SSR paytida Moskvada ham o'ynagan katta-katta aktyorlar shu yerdan maktab olib ketishgan. Ustoz, bu savolga qaytadim, uzr, gapingizni bo'lib, mana siz o'sha 17 yoshda ishlagan teatr bor, o'sha hayot xotiralari hali ham yangi va esingizda bo'lsa kerak, siz kuzatgan, siz zavqlangan, balki ko'z yosh olgan sahna ortida turib va hozirgi teatr orasida qanaqa farq sezasiz? Endi farq har xil bo'ladi. Nimani qiyoslashdan bog'liq, tomoshabinni qiyoslashingiz umuman boshqa tomoshabin bugun. Aslida shunaqa ham bir analiz qilish kerak, tahlil qilish kerak, chunki tomoshabin o'zgargan. Tomoshabin o'zgargan. Juda o'zgar, mana o'zingiz ham suhbatimizdan oldin qo'l telefonlari, turli kontentlar, turli YouTube deymiz, boshqa tomonda juda bir rivojlanish bor. Keyin qolaversa, internetga chiqishi tomoshabinni qaysidir ma'noda qo'shtirnoq ichida aytaylik, bir haligi reanimatsiyaga, falash holiga olib kelib qo'ydi. Chunki internet orqali filmlar ham, kinoda ham xuddi shunday ahvol. Tuzuk quruq kino teatri ham yo'q, tomoshabin boraman degan, o'z tomoshabin ham uchib borayotgani ham yo'q. Chunki qo'lini ostida, xolasa katta monitorga, televizorda o'zida hozir nimalar bor, internetlar bor, xohlagan filmini shunday bosib ko'rishi mumkin. Xuddi shunday spektakllarga ham endi tomoshabinda qiziqish yo'qolgan hozir. Ilgari mana shu internet sababi umuman insonlar boshqacha bo'lgan, insonlar tushunchasi boshqacha bo'lgan, insonlar ziyoli odam oyda hech bo'lmasa, men 70-chi yillarda aytyapman, mani teatrga kelgan paytim, hech bo'lmasa oyda bir marta spektakl ko'rmasa yoki o'sha bo'lgan premyerani ko'rmasa uning uchun qanaqadir bir minus bo'lardi, chunki atrofda o'sha haqda gapirilardi. Endi ko'proq balki ziyolilar atrofidadir, lekin u payt ziyolilar ham ko'p bo'lgan, ishchilarni ichida. Uni o'zi ishchi bo'lsa ham, bir fabrika yoki zavodda ishlasa ham, uni tushunchasi ziyoli edi, chunki o'sha muhokama qilish, o'sha spektakl haqida gapira olardi, ijroni tahlil qila olardi, shunaqa bir tomoshabinlar bor edi. Endi hozir hamma narsa o'zgarib ketdi, tushunchalar ham o'zgarib ketdi, ziyolilar ham
o'zgarib ketdi. Hozir kim ziyoli ham bilib bo'lmaydi. Shuni endi aytmoqchi edim. Ya'ni oldin ziyoli desa, sizda hammada tasavvur bor edi. Kim u qanaqa, o'zini qanday tutadi, nima haqida so'zlaydi, nima haqida qayg'uradi, lekin hozir kelib bu tushunchaga javob berish, bu tushunchaga javob berish qiyinlashib ketdi. Ya'ni insonlarda ziyoli desa, ta'rif paydo bo'lmaydi, bu yerda nimadir yonmaydi, paydo bo'lmaydi masalan. Oldin imiji bor edi ziyoli desa, aytgan masalan, hafta oyda bir teatrga boradi, bitta kitob o'qiydi kamida. Va gazeta o'qishi mumkin, nimadir o'qiydi, jamoatchilarda faol bo'ladi va boshqalar. O'zini qanaqadir kasbi bor, sohasida professional hisoblangan. Hozirchi? Hozir gazeta o'qimaydi, gazetani o'zi yo'q. Bor, ya'ni nominalni bor, qaysidir ma'noda ba'zilari mingdan ortiq ham chiqadi, buni endi hali podpiska deydi, boshqa tomon. O'sha o'zini tashkilot yoki vazirlikka yo'naltirilgan gazeta o'zini a'zolariga chiqariladi. Kioskda misol uchun, yana o'sha meni bilgan paytimga 70-chi yillarga qaytadigan bo'lsak, ishonasizmi, ishonmaysizmi, 2 tiyin bo'lsa ham, endi 2 tiyin ham o'sha payt bilmayman, o'zini bir narxi bo'lgan bo'lsa kerak, 2 tiyin, 1 tiyin gugurt bo'lsa, 2 tiyin gazeta bo'lardi. Ya'ni arzonni ma'nosida aytmoqchiman, lekin shu bilan birgalikda hamma 10 tiyin bo'lsa ham olishi mumkin edi. Gazeta orqali ko'p narsani olishardi ziyolilar. O'sha ma'naviy qoziqqa deymizmi, yoki o'zlarini qiziqtirgan qanaqadir siyosat deymizmi, yoki iqtisod tomonimi, o'sha gazetada tahlillar bo'lardi va odamlar o'shani qiziqib olib, qayerdandir informatsiya olishdi. Qiziqqan uchun navbat turardi. Men o'zim ko'rganman. Mana eski internetga kirib 70-chi yillar kiosk desangiz ham chiqadi. 10 metrgacha turib o'sha gazeta kelishini kutishardi, bir paytda kelardi, 8dami, 9da kelardi, odamlar o'shani olar. Ya'ni o'shanda qanaqadir ehtiyoj bor edi odamlarda. Bittasi televideniye edi, yana bittasi radio bo'ldi. Qo'shdi. Boshqa tomon yo'q edi. Hozir endi internetda qohlagan odam informatsiya beryapti. Mana hozir shov-shuvlar juda ko'p bo'lyapti. Odamlar o'shanga berilib ketyapti. Bu o'tkinchi narsalar, shov-shuv narsalarga juda ko'p qiziqish bo'lib ketyapti. Endi bu hamma sohada, ayniqsa mana bu qiziqchilik sohasi deylik, masxaravoz dedim deylik, unda ham juda. Ilgari televideniyada bitta miniatyura bo'lardi, televizion miniatyuralar teatri deylardi, o'shani har shanba, yakshanba kutardik. Men ham ko'rardim. Qayta qo'yardim. Va u yerda albatta qanaqadir ssenariy bo'lardi, yozilardi. Ya'ni Alp Jabal deymizmi, Said Ahmad deymizmi, kimdir Hajviy asarini sahnalashtirishardi, rejissyori bo'lardi, uni o'sha aktyorlari o'zini bo'lardi va har xil obrazlarda biz qiziqib kutardik. Hatto men o'shalarga qiziqib aktyor bo'laman deganman, ularga taqlid qilardim. Mana shu Ergash Karimovlarga boshqa bolaligimda-da, ya'ni shunchalik qiziqardik. Va boshqa unaqa bizda haligi nima bo'lmasdi. Hozir endi millionlab odamlar qiziqib, deb bossiz eng ko'p ko'riladigan narsa ham shu, eng ko'p konsertda ham haligi nima ishlaydigan ham shular. Endi ular saviyasiga qaraganda olib chiqayotgan narsa bu juda muhim narsada. Mana ziyoli deganimiz uchun o'sha tomonga ketyapmiz. Bu teatrda ham tomoshabinni o'sha qolib ketib qolgan. Endi mana bu shou, shu mana shou deyman ularni, o'sha shoularga tomoshabin qiziqib qolgan. Tomoshabinimiz bugungi kunda ko'proq nimagadir aynan anaqa shoularga ehtiyoji bo'lib qoldi. Bu degani teatr spektakllaridan, jiddiy spektakllardan uzoqlashdi degan, zerikarlik tuyula boshlaydi ularga. Chunki shouga kelgan odam haligi mahliyo bo'lib aytganiga kulib o'tiraveradi. U yerda bunaqa chuqur fikr yo'q, chuqur qoraya yo'q, to'g'ri tanqidiy qanaqadir narsalar aytilishi mumkin. Asosi o'sha kuldirishga asoslangan. Teatr esa san'at bu. Bu insonlarni o'ylashga chorlaydi, o'sha his qilishga chorlaydi, birgalikda qanaqadir bir masalalarga munosabat bildirishga chorlaydi va hokazo. Bizi o'sha ziyolilarda ilgari bor edi. Hozir endi teatrga bilmadim. Bu holat ta'sirlovchi ruschada zo'r bir ibora bor edi, xleba zrelishcha. Lekin o'zim Farg'onadanman, Toshkentga 2009-yil kelganman. Ham shahar ekan, ham shahar. 2021-yil karantindan so'ng 2019-2020 o'tganda karantin boshlanib qolgan va karantindan so'ng 1 yil davom turib 21 aktiv, ya'ni Toshkentda o'qish va yashash boshlaganimda yoshlar, bir guruh bolalar bo'lardi, qizlar bo'lar, hamma qanaqadir fikr almashadigan boshqa va biz qayoqqa borishni o'ylardik va birinchi marta Ilhom teatriga tushganimni eslayman. Chunki tavsiya qilishgandi. Nechinchi yilda dedingiz? 2021-yil. Siz yana
ilgarilarini ko'rmayapsiz ilhomni. Juda ham kuchli bir spektakl. Ta'riflashgan aytgan va o'sha vaqt birinchi marta tushganimdan ketmagidan ikki marta tushganman, jami 3 marta tushganman orasini uzmasdan. Chunki nima desa bo'ladi? Masalan, tomoshabin deb aytdingiz-ku, bizni hozirgi tomoshabinda men o'ylaymanki, nima bor? Zirikish bu bir, ya'ni umumiy kartinani hayotdan qanaqadir ma'nodan yoshlar orasida, men yoshlar uchun nima qilay, zirikish va qoniqmaslik hissi juda yuqorida va biz ko'rgan personajlar ham yangi pyesalar edi hammasi. Bittasi It yurakka tushgandim, lekin Ilhom eksperimental adashmasam juda o'zgartirishgandim. It yurakni asari bilan o'qigan, tushunmaganman nima bo'lyapti hozir bu yerda, kosmonavt nima qilyapti yerda deb. Devor ortidagi yomg'ir, Dozhda stenoy degan pyesa edi. Ko'rganimiz qayg'u edi-da. Men bir narsani so'ramoqchiman, dramaturgiyadan dars berar ekansiz adashmasam, javob shunaqa deganda. Aynan masalan, umuman mayli kinoga burib o'tay bu narsani. Nimaga hozir bizni kinolarimizda konflikt yo'q? Shu savol bermoqchi edim, ya'ni ko'p yangi chiqqan kinolarni ham ko'rishga harakat qilaman, anu liniya bir xil ketadi. Siz mana kinoni boshini jichcha ko'rdingiz-da, sizda ham bo'lsa kerak, qaysi kinoni ochasiz, ko'raman deysiz va oxirida nima bo'lishini oldindan bosh ortani qilib qo'yasiz уже. Shuni aytib o'tmoqchi edim, keyin mana aytmoqchi edim, mana teatrda ham, lekin teatrda boshqacha edi bu. Men kinodan zerikib teatrga borganman, ya'ni kino jonga tegishni boshlagan ko'rib turib, keyin teatrimizda nima ekan degan ma'noda Ilhomga tushgan, Ilhomda u narsa yo'q edi. Ya'ni teatrda hali ham soha professionallari, professional ijro, jonli musiqa, rejissyorni ham hammani ko'rib turish mumkin va bu vau bo'lmaydi va eng qizig'i zal bo'sh emasdi. Odamlar turadiguncha hozir ham shunday. Lekin tomoshabin o'zgardi degan ma'noda tomoshabin ko'rmoqchi bo'lgan narsa o'zgargandir balki, shuni aytib o'tmoqchi edim. U ham bor, o'sha tomoshabin o'zgargani uchun ham ko'radigan narsasi o'zgarib. Hozir aytib ketdim-ku, bu ham juda katta ta'sir qiladi. Tomoshabin bugungi kunda ko'proq tomosha ko'rgisi keladi, ko'proq ko'ngil ocharroq narsalar ko'rgisi keladi, dam olgisi keladi. A teatrning vazifasi faqat bu emas, bu ham, men aytmayman bunaqa emas, bu ham bor. Mana biz o'sha madaniyat vazirligida shunaqa bir badiiy kengash bor, mana o'sha a'zoman. O'sha yerda yiliga har bir teatr 4-tadan spektakl sahnalashtirish kerak, shunaqa kelishilgan. Har kvartalda bittadan. Ana shularni rang-barang bo'lishiga biz ko'proq ahamiyat beramiz. Men joyda ochiq ham aytaman, tortinish kerak emas, demak, o'sha repertuarda 20 ta spektakl bo'lsa, hech bo'lmasa 2 ta kassaviy spektakl bo'lishi kerak. Bizni aktyorlar, teatrimiz aktyorlarimiz o'sha million show deymiz, men boshqalarni rostdan nomlarini ham adashtirib yuborishim mumkin. Ko'p anchagina deyishdi menga. O'shalardan ajoyib qilib o'ynab berishlari mumkin, chunki ular professional, lekin bizda nimagadir qo'rqishadi, tortinishadi, shunaqa kassa uchun asar qilishmaydi unaqa. Qo'yishadi komediyalar, lekin ular ham o'sha darajaga chiqmaydi. Ochiq shunaqa bir shoular qilish kerak teatrda ham, o'shanda tomoshabinni qaytarish uchun. Tomoshabin qaytgandan keyin mana tomoshabinga hozir siz ham aytyapsiz, yoqmaydigan narsalar bo'lishi mumkin. O'sha yoqadigan narsadan tortib olib, keyin sekin-sekin ularga doza berib, ularga jiddiylashtirib, mayli hammasi bo'lmas, lekin sekin-sekin olib borish mumkin. Endi tomoshabinni tarbiyalash kerak, o'zi hamma narsani tarbiyalash kerak. O'zi tarbiya hamma narsaning asosi. Insonni bolaligidan tarbiyalash kerak deymiz, keyin tarbiyalash kerak deymiz. Shu ma'noda biz ko'p gapiramiz bir teatrshunoslik sifatida. Birinchi bola 3 yosh bo'ldimi, 4 yosh bo'lganda qo'g'irchoq teatriga olib borish kerak. Ko'rsin teatr. U o'shanga moslangan bolalarga o'zi nimasi bor o'tdi. 3 yoshdan 5 yoshgacha, 5 yoshdan 10 yoshgacha spektakl. O'sha tanlab o'ziga mosini ko'rsatish kerak. Keyin sal ulg'aygandan keyin bizda mana shu yosh tomoshabinlar teatri bor. U yerda endi ertaklar, lekin jonli ertaklar, ba'zida jiddiy narsa. Keyin mana yoshlar teatri bor misol. Mana shu yerda o'zi ko'p narsani mana shu yoshlar teatrida kuchaytirish kerak. Chunki yo maktab yoshdagilar boradi, keyin uzilib qolyapti. Shunaqa yoshlarga mos bir spektakllar ko'proq kerak siz aytgan o'sha siz yoshingizdagilarga ularni o'ylantiradigan, ularni qiziqtiradigan, ularni qaysidir ma'noda fikr beradigan, ular ham o'zi o'sha kelgan odamlar o'zaro gapira olishi uchun, o'zaro qanaqadir bahs qilishi uchun o'sha bir jonlantiradigan joy o'sha yoshlar teatri bo'lishi kerak. Endi kattalar teatri ham to'g'ri baho berdi, zerikarliroq, chunki ko'p holda biz eskicha qolib ketganmiz teatrlar. Eski tomoshabinlarimiz kelmay qo'ygan,
katta odamlar deyman, chunki bilmadim bunaqa bir muammolar bilan bog'liqmi, boshqa narsami, yo qiziqmay qolganmi, kam kelishi. Hozir aytayotganimdek, o'rta yosh, yoshlarga zerikarli bo'lyapti, buni yo'llarini qidirish kerak. Men aytmoqchi bo'lgan narsa, endi internet haqida gapiryapsiz-ku, bir narsa paydo bo'lgan, men o'zimni tengdoshlarim bilan ko'p gaplashtiraman bu masala haqida, mana siz aytyapsiz, o'sha shoular, qiziqchilik, vaynlar masalasida jonga tegish bor. Ya'ni ular eski lentasini, nima deydi? Aytganingiz mana professional inson bor, ya'ni ssenariy yozadigan va ssenariy bo'yicha ijro qiladigan, san'at bilan shug'ullanadiganda professional insonning hech qachon repertuar tugab qolmaydi. U o'zini yangilay oladi, masalan, teatrlar hech qachon faqat o'zbek asarlari asosida ishlamaydi, ular jahonda yozilgan, qo'yilgan pyesalarni olib qo'yishadi va bu nima. Lekin YouTube'dan ham, Instagram'dan ham zerikish bor va menimcha teatrlar shunchaki munosabatini o'zgartirishi kerak tirsa aytganda, ya'ni eskichaga o'tirib qolganmiz deyapsiz-ku. Ba'zida o'zgarishlar bo'lib turadi. Men bermoqchi bo'lgan savol mana 90-chi yillarda teatrda ham kinoda ham juda zo'r asarlar yaratilgan. Ya'ni menga Nodir aka Nishonov rolda o'xshab aytib bergandi. Abay ko'chasidan Navoiy ko'chaga qarab ketayotganda o'sha yosh tomoshabinlar teatrining tomi dekoratsiyalar qilinib, Sodom va Gomora deganda shunaqa nomli pyesa qo'yilgan ekan, unda Bobur Yo'ldoshov rol o'ynagan ekan. Yoshlar teatri. Yoshlar teatrining o'sha tom qismi sahnaga aylantirilgan deyshtda, shu darajada narsalar bo'lgan. Tashqarida o'ynalgan, ochiq havoga chiqargan, bir Bahodir Yo'ldoshovdan boshlangan. O'zi bizda o'sha 90-chi yillar o'zi o'tish davri bo'lgan. O'shaning uchun hamma siz aytgandek qidira boshlagan yangi teatrni, yangi kinoni, yangi nimani. Endi kino masalasida bu narsani aytish qiyin. Bizning kinomiz mustaqillik davridan keyin o'sha eski paytlarga 60-chi yillargacha bo'lgan 60-chi yillar o'zbek kinosining eng yuqori nuqtasi hisoblanadi. Agar bunday bir diagramma qilib ko'tarib, qalada dudu gap. Uni gapirsak, o'sha 10 yilda o'zida butun o'zbek kinosining eng kuchli devorlari olingan. Buni endi hozir kino haqida gapirsak, men o'sha kirib ketaman va savolingizdan qolib ketishim mumkin. 90-chi yillar haqiqatan teatrlarda jonlanish bo'lgan, kuchayish bo'lgan, boshqa bo'lgan, yangi avlod kela boshlagan, o'sha aytayotgan rejissyorizm Nabi Abdurahmonov, Bahodir Yo'ldoshov shogirdlari, u yangi studiya ochgan, Dard degan, undan oldin mana faqat Ilhom bo'lgan, o'sha eksperimental bu 70-chi yillar oxirida ochilgan, bizni o'qigan paytlarimiz ochilgan. Biz uni ochilishida ham bo'lganmiz, ko'rganmiz, Mark Wayl degan o'sha. Ilhom ochilishida bo'lganmiz. Rejissyor. Ha, biz batafsilroq gapiramiz. Spektakl ham qo'yganmiz, tikan stipratikalar bizni kursimiz qo'ygan Valijon Umarov bilan. Bu o'zi aslida u sovet davrida ochilgani uchun komsomolni, payt komsomol bo'lardi, markaziy qo'mitasini bir haligi yangilash, yoshlarga qiziqtirish uchun ochilgan, o'shaning uchun eksperimental nomi qolgan. O'z siz degan ma'noda emas eksperimental. Ilgari shuna, hozir eksperimental degan so'z ko'p joyda ishlatilmaydi, chunki o'zi teatr eksperiment, o'zi yangilanish kerak. U payt majbur bo'lgan, o'sha boshqa teatrlardan farqli bo'lgani uchun eksperimental, eksperiment qilib bir yangilik qilib ko'raylik deb davlatdan tashqariga chiqib ketgan bu, ya'ni xususiy bo'lgan. Keyinchalik endi nima kelgandan keyin, mustaqillik bo'lgandan keyin bu teatr albatta o'zini yuqoriga ketdi, unga qarab boshqa teatrlar ham o'zgara boshladi. Juda yaxshi spektakllar haqiqatan ham ko'p bo'ldi. Umuman mening nazarimda har 10 yilda yangilanib turish kerak. Dunyoda hozir juda katta-katta yangi-yangi oqimlar, yo'nalishlar bor. Endi teatr san'ati ham, kino san'ati haqida ham gapirganda dunyoni o'sha Amerika egallagani aniq. Mana misol uchun kinoni Gollivudni deymizda, endi Amerikada faqat Gollivud emas, boshqa joylarda ham olinadi, kam bo'lsa ham, lekin 80% Gollivudda olinadi va dunyo prokatining 80% ham aynan Gollivud mahsulotlari. Bu katta biznesga aylangan. Ko'p pul yotqizishadi va o'shandan ko'p pul oladi. Mana oxirgi 5ta film olsangiz 2 milliarddan dollar haqida gap ketyapti. Daromad keltirgan filmlar o'sha Avatarning o'zi 2ta, misol uchun Kiyimani Zvezdni o'yinlari bo'lsa, yoki hozirgi Supermenlar, yoki yana haligi
hozir mana yangisi chiqyapti Maymun degan bir balosi teaserlari chiqdi. Men o'zi ko'p ham ko'ra olmayman, biroq fantastik kinolar juda yoqtirmayman, chunki kimdir yoq dunyo yoqtiradi. Men endi shunaqaman. Men kinoshunos bo'lganim uchun ko'proq insonni o'sha ichki dunyosiga ochib beradigan bir bu masalada ham savollarim bor. Meni qiziqtiradi. Endi men aytmoqchi bo'lganim, bugungi kinoda o'sha asosan Gollivudni asos solgani Mstitellarimiz, Qasoskorlar, mana shu 5ta 6ta film 2 milliarddan ko'p daromad qilib kelgan rekord bu. Bularning hammasida animatsiya bor. Bugungi kunda animatsiya kinoni to'g'rirog'i animatsiyasiz o'sha kassavi kinoni faras qilish qiyin. O'sha chunki animatsiya deganda imkoniyat kengayadi. Multfilm bizni tilimizda aytganda animatsion film to'g'ri aktyorlar harakat qiladi, to'g'ri rejissyorlar uni ishlab chiqaradi, ssenariyistlar hammasi kinoda, lekin biz ko'rgan narsani ishontirish uchun shunday bir nimalar bo'ladiki, voqealar odam oddiy kinodan ko'rsata olmaysiz. Shuning uchun bugun kinoni o'zgarib ketishi, xuddi shuni teatr haqida ham aytish mumkin, o'sha Amerikadan keladi. Hozir eng populyarni, eng shou shu taniqli janr bu musical hisoblanadi. Amerikada misol uchun 3ta 4ta shunaqa mashhur musicallar bor, teatr sahnasida qilinadi. Ular ham raqsga tushish kerak, hamma shular tushish kerak. Bu murakkab. Bizni teatrlarda bunaqa narsani bugungi kunda qo'ysa zo'r bo'lardi, lekin haligi aytganimizdek bizni o'sha yo'nalishimiz, bizni nimamiz sal eskicha bo'lib qolgan. O'shaning uchun bir tomondan dunyoda bo'layotgan yangilanish, o'zgarishga qarab yurishimiz kerak, ikkinchi tomonda o'zimizni milliyligimizni yo'qotishimiz kerak emas. Mana shu narsani agar qila olsak juda yaxshi bo'lardi, men o'ylayman. Milliy musikallarda vaqti keldi, faqat haligi musiqali spektakllar emas. Maysaraning ishi? Maysaraning ishini ham bugun juda zo'r qilib qo'ysa bo'ladi uni. Buni faqat o'sha bir orkestr bilan emas, balki современniy qilib haligi bir haligi nima deydi buni endi qo'rqinchli bo'lib ketmasin, hard rockga o'xshab ham qo'yish mumkin. Yoshlarni tortish uchunda syujetini qoldirasizda endi buni nima deyim, po motivam deydi. Misol hali yoshlarga shu qiziq bo'lsa, lekin g'oyasi nimasi qoladi, syujeti qoladi. Na g'oyasi, syujeti, personajlari qoladi. Siz bilan hozir yangilik haqida gapiryapsiz. Nima qilish kerak bo'lmasa, shunaqa narsalar qilish kerak. Biz o'zimizni mana estradamizda ham har xil yo'nalishlar bor-ku. Ha, ustoz, bir savolni berib o'tmoqchi edim. Mana Sovet Ittifoqi parchalangandan so'ng, aynan O'zbekiston kinoni tashlab qo'ymagan va kinoga pul ajratgan yagona davlat bo'lgan deb aytasiz. U ajratilgan o'sha kino olish uchun shuni maqolada shuni qo'yib qo'ygandim. Bir o'sganda 90-yillarda ham kinolar olishgan, biz hali ham ko'rib turamiz. Rejissyorlar bor edi, maktab ham bor edi deshmasam o'sha paytlarda, lekin 2000-yillarda ajo tijoriy kinolar ham paydo bo'lgan va bir vaqtga kelib hammasi yo'qolib ketdi. Nima uchun? Men u payt yashamaganman, men u payt mavjud emasman. Nimalar yuz bergan o'sha vaqt? O'sha vaqt xronologiyasi va sizning nazaringiz qiziq o'sha vaqt davrasida. 90-yillar, 2000-yillar bosh. Endi mana o'zingiz ham qisman hali javob berib ketdingiz. Jonga tegadi, zerkali har narsa, yangi narsa, masalan, vaynlar deyapsiz, mashhur nimalar, mashhur shoular ham shunaqa. 2000-yillarda adashmasam, 2002-dami, 2000-yillarda birinchi o'sha muhabbat sinovlari adashmasam shunaqa deyilardi. Rustam filmi mana shundan boshlangan deb biz bilamiz. Ungacha ham nimalardir qilingan, lekin shundan keyin yangi bir yo'nalish boshlandi. Men uni kimdir haligi qo'poqroq qiladimi yo badiroq qilib qon taxta deydi, men uni haligi ko'cha tilida ko'cha kinosi deyman, chunki davlatniki emasdi. Yana ham to'g'rirog'i bu xususiy kino deyiladi. Xususiy kino rivojlana boshlandi. Ko'plab studiyalar ochila boshladi. Ikkita odam ham bitta studiya ochaverdi. Pul topish oson bo'lib qoldi. Tomoshabinni shunga o'rgatib qo'ydi. Tomoshabin o'zbek kinosi zerikarli bo'lib qolgan deb qabul qilib, xuddi shunday bir yengil filmlarga keta boshladi. U yerda o'zi ikkita janr asosan melodrama va komediya janr. Bu o'zi eng haligi pul keltiradigan janrlar hisoblanadi. Endi keyin mana приключения deymiz, sarguzasht filmlar ham bo'ldi. Endi biziklar ungacha yetib bora olmadi. Unga pul ko'p kerak, murakkab janr, uni ishi ko'p. Asosiy komediya kuldirishga o'zi bizni xalqimizda eskidan bor. O'sha haligi kulishga bizni xalqimizda moyillik bor. Bir askiyalardan olasin, boshqa xalqlarda yo'q. Lekin
komediya ni darajasi bormi masalan o'zingiz aytayotgan eslab o'tdingiz yo komediya albatta u o'sha darajaga chiqqani yo'q hech qaysinisi lekin tomoshabin ham man endi bir kinoshunos sifatida bir tahlil qilib ko'rganimda 15 yoshdan 25 yoshgacha ya'ni studentlar maktabda yuqori sinflar bo'ldi katta odamlar deyarli man kinoteatrni ko'rmaganman o'tdi deyarli chunki haligi bir shouda kino shou dirdim man ularni maqsad o'sha bo'lgan xuddi mana haligi bugungi qiziqchilarimiz qilayotgandek pul ishlash maqsad bo'lsa ularni ham maqsadi pul ishlash bo'lgan biroq endi to'g'ri haligi sevgi bir kambag'al boyni qizini sevadi yoki teskarisi boyni o'g'li kambag'al doimiy konfliktimiz buni hindistonda 80 yildan beri ko'rsatishadi misol uchun lekin ular professionalni ko'rsatdi bizga o'sha asosan melodramalar shundan iborat qarama qarshilik shunda tuziladi kambag'al boylikda ikkinchi tomondan komediyada ham haligi ko'p hollarda paqligim ham kelmaydi uni ishlagan odamlarga endi bir bachkanalikka yaqin narsalar bo'lib ketgan komediyalar tomoshabin shunga o'rganib qolgan chunki kuladida o'shalarni ustida o'zi aslida filmni ustidan emas o'sha qilinayotgan aktyorlarni ustidan ko'p holda kulgili bo'lgan bu narsalar lekin Ergash Karimov komediyasi bilan hozirgi komediya yo'q endi men u paytda yashamaganman lekin hazillarni o'sha nimalarni tushunamanda o'sha gaplarni ishlatib ham yuraman masalan Ergash Karimov komediyalar endi yo'q mana misol uchun kinoda ham olsak man ikkita kino film aytishim mumkin bugungi kungacha hatto yoshlar ham ko'rsa kerak yor yor deymiz yo mahallada duduv gap hamma ko'radi Shuhrat Salihovichni mahallada duduv gapi o'tak aktyorlarni o'zida bir 5-6 esir xalq artisti o'ynagan o'tdi ikkalasida ham Shukur Burxonovda Yor Yor filmida Ali Ergashevichni filmi Hamrayevni 60-chi yillar ular bitta haligi Melisani o'ynaydi podpolkovnikmi shunaqa haligi xor aytib turganda repetitsiya qilib turgan Shukur Burxonov repetitsiya davom ettirilsin buyuk aktyorlar kichkina rolda ham shunday maromga keltirib yoki o'sha yerda haligi samolyotga chiqadigan bir uchoqqa chiqadigan joyi bor parashutdan tashlash uchun o'sha yerda haligi ularni boshlig'i bo'ladi mikrofonda gapirib turadi 12-13-mi deydi bir bola sakrang sakrang bor yo'g'i shu ikkita kichkina roli bor xolos ikkita ko'rinadi xolos Olim Xo'jayev Feroz Alimov Yo'ldoshxo'ja Azamov teatrda Alisher Navoiy Gamletni o'ynagan buyuk aktyor bular esir xalq artistlari mana shunaqa boy kino bu hozir endi esir xalq artisti degan unvonni o'zi yo'qu lekin o'zbekiston xalq artistlariga kichkina bir rol desa o'ynamaydi hozir yo'q dedi man nima qilaman bir ko'rinishli ekan dedi bilmadim tushunchalar boshqacha endi bu teatrda bizda haligi ko'cha tilida aytganda dodasi ilmiy tilda aytganda reformatori Konstantin Sergeyevich Stanislavskiy hisoblanadi hozirgacha o'sha maktabda o'tamiz butun dunyo o'tadi Turkiya ham shunda o'tadi Amerika ham o'tadi endi Amerikada Mixail Chexov deydi u ham uni shogirdi o'zi tan olgan man deydi faqat ozgina o'zimdan qo'shganman o'sha yengillik boshqa narsalar aytmoqchi bo'lganim o'sha Stanislavskiyni ajoyib gapi bor katta kichik rol bo'lmaydi yaxshi yomon rol bo'ladi endi yaxshi yomonni ham aktyor o'zi qilishi kerak ha Olim Xo'jayevni eslab o'tdingiz men yana bir aytib ko'rishganda Gamlet obrazida o'ynagan deyishganda ko'chada Gamlet bo'lib yurib kirib kelishda ham uni qorovul uni qorovul assalomu alaykum Olim aka desa qarang o'tib ketgan deyishib aytib berishganda obraz bilan u yashab yurgan aktyor bo'lgan ko'chada ketyapti o'zi Gamletda nima deydi qorovul nimadi Olim aka yaxshi bizni har doim o'sha ishlab yurgan odam gapirmoqchi bo'lgan ular indamay o'tib ketganlar chunki rollama degan ma'noda buni ruschasiga baykalar deydi ya'ni o'sha bir xotiralash bir qiziq qiziq voqealarni hozirgi kundagi bo'layotgan voqealarni keyinchalik xotiralamasa ham kerak chunki o'shanaqa qiziq voqealar buni Otellada Abror Hidoyatov haqida ham aytishadi turmush o'rtog'i Sora opa Eshon To'ra ikkalasi ham esir xalq artistlari ularni oilaviy munosabati uncha yaxshi bo'lmagan deyishadi endi har xil hayot bo'lgan lekin sahrada birga o'ynashgan o'sha yerda rostdan ham bo'g'ib qo'yay degan skoriylar chaqirishgan sahnada shunchalik berilib ketgan Abror akani misol uchun yoniga borib bo'lmasdi deydi o'sha payt biz ko'rish nasib qilmagan erta o'tib ketganlar 50-chi yillari yoki Shukur Burxonovni jonli mana shoh edipini ko'rganmiz boshqa nimalarini
o'shani aytishadi, bir soat oldin kelar, bir salomam bergani qo'rqardi, chunki o'sha obrazda yurardi-da, shunaqa bir. O'shani ichida shoh etib bo'lib yurardi misol uchun. Men hozir teatr haqida endi biz ochiq gap bo'lgan uchun gapirish kerak. Hozir men teatrda ham ishlaganman. Bir kuni bitta aktyor aytmayman mayli qaysi teatrligini. Biladiganlar biladi qaysi teatrda ishlaganimni. Kech qolib kelyapti. Spektakl boshlangan, men aytib spektakl boshlandi. Nimaga kech qolyapsiz desam, ama oxirrog'ida chiqaman dedi. Shoshilib kelib, endi 10 minut qolganda sahnaga, endi bunaqa ahvolda, bunaqa munosabatda spektaklga kelish bu noto'g'ri. Biz ko'p holda nimagadir vazirlikni ayblamoqchi bo'lamiz, kimlarni aslida aktyorlarni o'zini aybi. Bu san'at, bu yana Stanislavskiy aytgan, uni juda ko'p o'shaligi iqtibosli so'zlari bor. San'at qurbonlik talab qiladi dedi. Iskustvo требует жертв. Hamma narsani esdan chiqadi. Haligi qo'yga o'xshab o'zingiz qo'yish ma'nosida emas. Ya'ni boshqa narsadan kechishing kerak, yo bo'lmasam bu ishni qilishing kerak emasdi. Shunaqa narsa bordi. Mana eskilarda shu narsa bo'lgan. Buni ko'p aytishadi katta aktyorlarda deydi, qaysidir bir maqoza adashib ketishi mumkin. Amin Turdiyevmi yoki Obid Jalilovmi uyida qizimi o'tib qolganda endi kelgan spektaklda o'ynagan, spektakldan keyin o'sha komediya bo'lsa komediyani o'ynagan. Spektakldan keyin bizda janoza bor edi, o'tasizlar deb ketgan. Qarang, bunaqa ahvolni qarang. Mana bu qurbonlik degan shuda. San'at shunaqa, ana shunaqa munosabatda bo'lgandan keyin faqat aktyorlar emas, hammasi. Qorovulidan tortib, o'sha farroshigacha, o'sha texnik xodimlardan tortib, direktorigacha va eng muhimi ijodiy jamoa, aktyorlar, rejissyorlar o'zini fido qilmasa teatr teatr bo'lmaydi. O'sha qilingan fidoligi bilinadi baribir sahnada, olib kelinadi shu. Va ko'p ko'raman chet elda shunaqa. Men borgan mana Portugaliya, Ispaniyalarda bo'ldik, Turkiyada ko'p bo'lamiz, Gruziyada bo'ldik. Ularda repetitsiyasida o'tirsam, mana shunday o'tirishadi, ishlagani kelgan odamlarda. Ha biziklarda repetitsiyada munosabat haliga bittasi xos tezroq tugasa, anaqa borsam, bu yoqda ishim bor. Mana aytsam, chunki boshqa sabablari ham bor endi. Ular ikkita ishda ishlash to'g'ri keladi. Bir tomondan rostini aytish kerak, oyliklari juda kam, juda kam. Teatrda juda kam, 1.5 milliondan boshlanadi. Endi u yo'q, jak ko'p bo'lsa 1-5 million atrofida oladi. Bu ham xalq artistlari. Endi o'zini qurbon qilgan aktyorlar shunga baribir shunga yarasha berilishi kerak. Men butun aytaman. Tortinmayman ham, o'zim ko'rsatuvlarimda ham aytaman. Teatr hali ham aytdik, bizni ma'naviy dunyomizni, madaniyatimizni ko'taradigan soha. Endi san'at umuman olaylik. Agar tomoshabinni teatrga jalb qila olsak va teatrda o'sha bugungi kunda bo'layotgan o'zgarishlar, yangilanishlarni san'at darajasida ko'rsata olsak, bugun ishonmayotgan odamlar ham agar bo'lsa shunaqasi, o'shada ishonadi. Haqiqatan ham shunaqa ekan dedi. Sovet davrining eng katta yutug'i ham aynan mana shu teatrlar kuchli bo'lganligi, kinosi kuchli bo'lganligi. Davlat bor imkoniyatni bergan va o'zini siyosatini olib bora olgan, o'zini mafkurasini singdira olgan. Mana Pavel Karchaginlar deyishadi, o'sha komsomolni eng kuchli misollaridan, o'sha filmni qandoq qilishgan odam o'shani ko'rgandan keyin, yoki kommunist film bo'lgan, kommunist bo'lgisi kelib ketardi. Ya'ni ishontira olgan o'sha narsa. Ha bugungi kunda bizni mana yoshlarimizni ham ishontira oladigan joy o'sha avvalambor san'at bo'lishi kerak. Kino va teatr shunday bo'lishi kerakki, haqiqatdan bugun o'zgarish, yangilanish hayotni ko'ryapmiz. Buni qurilishda ham ko'ryapmiz. Mana hozir sitilarda qarang, qanchadan qancha yangi joylar ochilib ketdi yoki boshqa tomon teatrlarning binosi qayta qurilyapti. Lekin endi navbat ichini o'sha ijodiy tomonni to'g'ri yo'lga qo'yish, jonlantirish, o'sha reanimatsiya deyman, o'sha nimadan chiqarish vaqti keldi deb o'ylayman. Ustoz, o'sha ishontirish yaxshi to'xtalib o'tdingiz. Yaqinda Jahongir Qosimovni Suv yo'qolib filmini ko'rib chiqqandim. Bolaligimda ko'rib qolgan televizorda, keyin yaqinda kino ko'rish uyga qaytayotganim Farg'onaga poyezdda o'zbek filmlarini tanlab oldim, ko'rishni boshlab Fellini, keyin Suv yo'qolibni tanladim. Suv yo'qolibni ko'ryapman, siz aytgan masalan yoshlarga ishontirish boshqa. Suv yo'qolibni ko'ryapman, zo'r film. Menga yoqibdi o'sha qishloq hayoti, o'sha Bolta Mardon obrazi. Lekin o'sha o'zim ham yozdim ham. Masalan, Bolta Mardon obrazi filmdagi
pensiyaga chiqqani, o'zi qarib qolgani, film nima qildi, o'tib ketib bo'lgan ishlarni просто insonlar bor. Lekin masalan Bolta Mardonni qanday qilib Bolta Mardonga aylangani, ya'ni hozir masalan Sovet paytida filmlar ko'rsangiz, qahramonlar tirik va o'zlar ularga nima deydi, taqlid qilsangiz ham bo'ladi o'zingiz. Ulardan nimadir o'rgansangiz bo'ladi. Hozirgi eng yaxshi filmlarimizda ham o'tib ketib bo'lgan insonlarni ularga taqlid qila olmaysiz, ya'ni ulardan nimadir o'rgan. Premier podrashaniya emas ular. Ya'ni ролевая модель deydi rus tilida. Shunaqa masalan, o'tib ketib bo'lgan insonlar nima haqida, yoshlar ularga qarab faqat afsusni ko'rishi mumkin va achinib qo'yishi mumkin xolos. Lekin agar obrazlar tirik bo'lsa yoki yoshi yaqin bo'lar, balki obrazlar qanaqadir qiyin hayotiy qarorlar qanday qabul qilganini ko'rsatsa, ya'ni zo'r zo'r obrazlarimiz ham mana o'tib ketib bo'lgan davrdan keyingi oxir umrini oxirini ko'ramiz obrazlarda ham. Yoshlar shunga ishonish xohlamas balki. Masalan, Ergashganevni ham rollarini o'rta yoshdagi odamlar ko'rgan, chunki Ergashganevni obrazi ham o'rta yoshda edi. Uni farzandi bor edi kichkina, u ko'chada urushib keladigan va o'rtoqlari bor edi, o'shani birga ichadigan yoki boshqa qiladigan, futbolda bilan va ayol bilan gaplashib o'tirishi bor. Suyunch filmidagi obrazlar, ayollar obrazi yoki o'sha Shermatni obrazi, Kirilla Qo'zog'onidagi obrazlar, ya'ni hammasi qanaqadir siz bilan zamondosh odamlar ko'rgandek bo'lasiz-da. Hozirgi kinoda zamondoshlar yo'qqa o'xshaydi. Ya'ni siz u odamlar bilan birga yashayotganga o'xshaysiz, bitta davlatda, bitta jamiyatda yashayotganga o'xshaysiz-da, g'alatiroq qanidir. Shuni ko'ryapsiz, masalan, Fellinini ko'rdim. Yili esimda yo'q, qachon olingan, lekin kinoni ko'rib turibman. Boshlanishi bilan Orol dengiziga boryapti, deb personaj chiqib turib, rivojlangan sotsializm deyapti, qurib qolgan Orolga qarab. Va vau deyapman men. Shunchaki. Bu filmlar albatta e'tiborga loyiq filmlar. Jahongir Qosimov filmi, men Jahongir Qosimov kuchli rejissyorlardan hisoblayman, tan olaman. Bütün ssenariylarini ko'proq yozuvchilar bilan birgalikda, Murod Muhammaddo'z, Erkin Azam, mana siz suv yoqiladi deyapsiz. Bular pishiq asarlar, pishiq, o'sha yozuvchi baribir boshqacha qaraydi, kuchli qaraydi. Shuning uchun Jahongir Qosimovning deyarli yomon filmi yo'q. Haliga Neudachniy deydi. Filmi yo'q. Ikkinchi film Fellini haqida gapiradigan bo'lsak, bu film qaysidir ma'noda buntar deydi, qo'zg'olonchi film. Xalq to'g'risida o'ylamagan faqat sen qoluvding. Sen uchun allaqachon yuqoridagilar o'ylab qo'yishgan. Buni Shuhrat Abbasovning o'g'illari Nozim Abbasov qo'ygan. Nozim Abbasov o'zi o'sha Moskvada kino instituti rassomligida o'qigan bo'lsa ham, lekin o'sha dardi bor odam edi. Juda bir rahmatli, ko'p qiynalardi mana shu narsalardan. I xohlagan narsasini olardi. Endi Fellini o'tdi haligi kinomexanik orqali o'sha yerdagi dardni ochgan. Keyin bir qizaloq haqida ham film olgan. U ham juda bir tortishuv bilan qizning ismi hozir nomimda yo'q, kichkina qiz haqida. O'sha orqali qishloqdagi og'ir ahvolini ko'rsata olgan, o'sha eski maktablar qolib ketganligini ko'rsata olgan. Bu film ancha haligi kimlardir tomonidan tanqidga ham uchragan, yopilgan, yana nima. Ya'ni Nozim ham aynan shunaqa bir mavzularni olardi. Bugungi kundagi o'sha e'tibor berilmayotgan sohalarni ko'rsatishga harakat qilardi. Film tirik shuni aytmoqchiman-da, hozirgilardan faqat ravishda. Endi bugungi haligi aytayotganingiz bizdagi jamiyat va hayotdagi voqelik kinoda yo'qligini, umuman boshqa narsaligini, o'shani his qilmaganlik haqida aytyapsiz. Endi kinoni rivojlanishida, kinoni tarixida juda muhim bir oqimlar bo'lgan, yo'nalishlar bo'lgan. Ulardan bittasi neorealizm deyiladi, yangi realizm. Bu o'sha 30-yillar oxiri, o'sha urush paytlari, ikkinchi jahon urush paytlari va o'sha 50-yillarda o'rtalarigacha, o'sha 60-yillargacha davom etgan. Endi buni dunyoga kelishi juda g'alati bo'lgan. Bu degani ne degani, yangi realizm degan ma'nosi ham shundan iboratki, tomoshabin ko'chada bo'layotgan voqeani kirib kinoda davom etib ko'ra olgan. Kinodan chiqsa yana o'shunaqa ahvol, ya'ni bog'lantib bo'lgan. O'sha haligi tilik, o'sha Rossellinilar, boshqalar, Pazzellini, boshqalar paytida bo'lgan bu jarayonlarda o'shunaqa o'ylab topishgan. Ko'chada qanday ahvol bo'lsa, shunday olish o'rgan. Ko'p haligi nimalardan foydalanishgan haligi aholidan. Ya'ni nima deydi uni, epizodik rollarda ham butun o'sha qandoq bo'lsa, shunday haligi skritik kamerada o'shanga o'xshab bo'lgan. Hatto shunday voqeani gapirib beradi.
Rossiyaning bir paytdagi kino olayotsak, haligi fashistlar nimalarda partizanlarni qo'lga olib ketayotgan joy ko'chada ko'rsatsak, boshqa partizanlar kelib, otishma boshlab ketdi dedi. Biziklarda dedi, qurol yolg'on, ular rostdan ularni olib ketyapti deb ishonib ham ketishgan. O'sha narsa bo'lgan, o'sha urushni paytida. Fellini filmida ham shu narsa bor edi. Haqiqiy fashistlar keldi deb, eski urush qahramonlari chiqib urushib ketadi ular bilan. Keyinchalik endi Fellinilar ola boshladi, boshqalar o'shalar ham. Ya'ni o'sha paytni voqeasini olgandan keyin o'sha ishonarli bo'ladi. Bizda to'g'ri, bugun kinoni olishganda ham o'sha bizda o'sha masofkan o'zi ham ommaviy sahnalar o'zi yo'qligi, o'sha skriti kameralar kamligi, o'sha ichi kirib ketish muhit ko'rsata olmaydi. Bizni maqolda ham aytdim, kinomizni eng yuqori nuqtaga ko'tarilgan payti 60-chi yillar bu o'sha Moskvadagi UGIK deymiz, butun ittifoq kinematografiya institutini bitirib kelgan yosh rejissyorlar o'shani qilishdi. Ular ham yosh edi hammasi. Uni boshida misol uchun Abbas Shuhrat Salih qo'shturgan bo'lsa, undan keyin birin-ketin Ali Hamrayev, Elyor Ishmuhammedov, Kamara Kamalova, Damir Salimov va shunaqa kela boshlashdi, Ravil Basirovlar, mana shular yangicha ko'ra boshlashdi. Bittagina o'sha Nafosat yoki Sevishganlar filmini oladigan bo'lsak, Sevishganlar. O'sha filmga qarab 60-chi yillardagi o'zbek jamiyatini bilish mumkin. Odamlar qanaqa yurgan, nima kiygan, transportlar qanaqa bo'lgan, vodirlik kelin, ko'chada qanaqa bo'lgan. Misol uchun hammasi shunday yaxshi olinganki, haqiqatdan olingan. O'sha suvda cho'milishlari, boshqalari, yurishlari, insonlarning gapirayotgan gaplari, fikrlari, ya'ni o'sha realizmni o'zbek kinosida qaytarilishi bo'lgan. Endi Elyor Ishmuhammedov ham juda Fellini filmlarini yoqtirgan, Italiya kinosiga mahliyo bo'lgani uchun ham ta'sir qilgandir. Lekin juda ajoyib narsalar o'rtaga chiqqan. Yoki o'sha mahallada duvdiga hamma biladigan filmlar haqida gapirsak osonroq bo'ladi, qabul qilish. Xuddi o'sha yerda ham o'sha muhit. U yerda biroq o'sha qurilishlarni dekoratsiya qilgan yo'q. O'sha turibdi, o'sha buziladigan uy, o'sha ko'cha, chang ko'chalar o'shani o'zini o'sha payt kino juda katta muvaffaqiyat qozongan, chunki uylar yangi, mahallalar yangi, uylar qurila boshlagan, bizda bo'layotgan narsada. O'shani ichida voqea tuzila boshlagan. Aslida bu kinoning g'oyasi eski uydan yangi uyga o'tish, ko'p xolamagan bo'lsa, hovlilarda o'sha buzilib yangi uyga o'tish bo'lgan. Sovetni nimasi mafkurasiga xizmat qilgan. Lekin propaganda. Propaganda albatta agit filmlar, agitatsion filmlar. Ya'ni yangi uyni yaxshi tomonligi, boshqa tomonligi, o'sha o'tirganda ham gapirilishi, misol uchun fuqaro yana oxirida o'tiradi. Bu bu arxitektorning onasi o'tirishini qarang, bu uylarda o'sha qurgan deydi. Yangi, ya'ni balkonni havas qilishini qarang, endi misol uchun shu kirgizilgan, maxsus kirgizilgan. Filmdagi voqealar umuman boshqa narsa bo'lishi mumkin, lekin qoya baribir o'shanga qop kelinganda, ya'ni aytmoqchi bu haligi yor-yorda ham bor. Sen men dedi otam olib ketamanda oyijon dedi. Balki o'tib ketar tomoshabin ahmed. Siz yangi uyga o'tib oling dedi. Otasi xolam yetib yangi uyga. O'tlar buzilyapti-da, hali pochtachi kelib aytaveradi, ogohlantiraveradi, uylaringiz buziladi. Ya'ni ko'ryapsizmi? O'shanda baribir mafkuraga xizmat qilgan filmlar, lekin shunday mahorat bilan san'at asariga aylantirilgan. Biz unga ahamiyat bermaymiz. Lekin ong ostidagi krajnars. Albatta. Endi bugungi kunda ham qurilish yo'qmi? Hozir hamma joy qurilish, misol uchun. Mana o'quvchi mahalla televizorni oldik, butunlay buzilib Toshkent City qurildi. Hozir ham qilinyapti, misol uchun yangi uylar. O'shalar qahramon o'sha yerdan olinishi kerak. O'sha yerda nima endi? Bitta yigit deylik, haligi kranchimi yo boshqasi, bir haligi o'sha yerdagi qanaqadir bir ishlayotgan bir qizni sevib qolishi mumkin. Endi uni rivojlantirish kerak, bir narsalar qilish kerak. O'sha darajada san'at darajasiga olib chiqish kerak edi. Qanaqadir bir bugungi hayot haqida gapirilayotgan gaplar haqiqatdan ham kinoda yo'q. Bugun kino o'z yo'liga ketyapti, siz aytgandek. Hayot boshqa yo'l bilan ketyapti. Teatrda ham shu ahvol. Teatr ham bugungi kunni aksi bo'lishi kerak, o'sha oynasi bo'lishi kerak. O'zi eskidan oyna degan tushuncha bor teatr. Oyna deyilardi, o'sha aksini ko'rish kerak. Lekin endi bizda hali aytdingiz-ku, dramaturglar chatoq. O'zingiz asbiyasiz shu mavzuda. Endi ular nima qilishmasa, hali qiziqishmasa, bizda siz ayting, qaysi dramaturg oxirgi paytda yosh dramaturglar bitta ikkitasini sanamasiz bunday chiqayotgani. Yoki rejissyor ham shu ahvolda. Rejissyorlar ham qanaqadir bir bilmadim, kam.
shunday bir yuqori saviyaga chiqayotgan, nima qilayotgan. Ko'pi o'qiydi, tashlab ketadi, topolmaydi yo'lini yoki boshqa narsalar qiladi. Bilmadim. Mana endi bitta juda katta muammo bor, seriallar muammosi bor. Serialda yana undan battar bir qanaqa seriallar olinyapti bu. Telenovellalar davri. Вообще, ular tushunib gap hali nima deydi? Bizi kinoshunoslikda shunaqa bir ibora bor, vne kritiki deydi. Uni tanqid qilishga ham arzimaydi-da. Yo'q, nimasidan tanqid qilishingizni bilmaysiz. Shuncha ahvolga tushib ketgan seriallar. Lekin kuniga 2-3 ta seriallar ulgurib olib, bir kunda sharaq-shuruq qilib ko'rsatishyapti. Bular hammasi degradatsiya deydi ilm tilida. Bizi o'sha orqaga yurishimiz. Qirozimiz. Orqaga yurish buzilish. Sanatimiz. Shu serial endi MTRK Milliy teleradio kompaniyadagi chiqayotgan seriallar balki sal zerikarlidir, lekin u yerda o'sha narsalar ko'riladi, oldindan qabul qilinadi. Bizda men bitta misol aytib berishim mumkin. Bittasi menga maqtanib aytyapti, rejissyor, yosh rejissyor. Dedi, Oybek aka dedi, yarim soat qolganda ulgurib obordik dedi efirga. Men aytdim, bu birinchidan texnikchi xatosi bo'lishi mumkin uni. Texnika deb ovoz ketib qolgan bo'lsa yoki montaj noto'g'ri bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Keyin qolaversa uni bir ko'rmasdan qanaqa bir efirga berish. Shunaqa ahvollar ham uchrayotgani odamni ranjitadi-da. Tushunarli. Ustoz, bir savol bor edi. Aynan kino san'at teatr sohasi odamlar bilan gaplashganimda o'zim uchun tuzilgan savolim bor, balki dom kino buzilganda nimani his qilgansiz? Yo'q, endi nomi bilan uyda u. Bir uy buzilganda odam nimani his qilsa o'shani his qilasiz. U yerda Ester paytida uni ochilishida men ham bo'lganman. Moskvalardan kelishgan shu 81mi, 82mi shunaqa paytlar, 80-yillar. Men nimaga buni eslayapman? O'sha payt katta hudud, hozir 15 ta davlat. O'shalarning ichida eng yaxshisi edi va eng oxirgilardan bittasi edi. Men o'sha 90-yillar qozoq filmda ham ishlashga to'g'ri keldi Moskvada o'qishdan keyin. Rashid Nukmanov degan katta rejissyor bilan birgalikda o'sha men ikkinchi rejissyor bo'lib ishladim. Ularda ham bor edi dom kino. Hozir bilmadim. Shuda bir kichkina edi-da, bir dom kulturaga ham o'xshagan bir kichkina joy edi. Men o'shanda ularga havas bilan aytardim. Ular ham bilardi kesa, "Voy" dedi, "Sizlarda kinochilar uylaring vabshe eng zo'ri." Moskvanikidan ham yaxshi edi. Yangi qurilgani uchun, endi Moskvada oldin qurilgan. O'sha paytlarda aytaman-da. Endi bilmadim nega shunaqa bo'lib qoldi. Balki uni atrofini chiroyli qilib rekonstruksiya deydi, mana shu kino ham rekonstruksiya qilingan ekan. Mayli, bugun agar shishali uylar joy chiroyli bo'lsa, atrofini tashqi ko'rinishini shunaqa qilib ichini qilsa bo'larmidi, o'shanga moslash kerakmidi? Bilmadim, kimdir shunaqa narsalarni gapirmadimi, aytmadimi? Qanday xotiralaringiz bor edi? Ahamiyat berishmadim. Endi alam qildi, juda alam qildi, chunki o'sha bilan birgalikda u yerda asosan kino arboblar uyushmasi o'tirardi. U yoqqa hamma borardi. Kechalar bu o'tkazilardi, xotira kechalari yoki ijodiy kechalar bo'lardi. Eng muhimi premyeralar bo'lardi u yerda. Odamlar kelardi, bir-birini ko'rardi, maza qilardi. Ham ba'zi bir katta artistlarimiz, katta rejissyorlar o'zini joyi ham bo'lardi. Har gekanda o'sha yerga o'tirardi, o'zini hali shunaqa bir irimi bo'lardi. Bilardi hamma, mana shu yerda shuhrat abbasi o'tiradi. Kelsangiz rostdan o'sha yerda o'tirgan bo'ladi. Chunki shunaqa shungacha o'zini uyini hammasini joyi bo'lganda shunaqa bir ajoyib joylar edi. Endi uni buzilishi bino sifatida ham alam qiladi, lekin bir ijodiy jarayon to'xtab qoldi. Ya'ni bugungi kunda uzoq vaqtgacha o'zini joyini topolmay kinematografiya o'sha kino arboblar uyushmasi juda yomon ahvolga tushib qoldi shundan keyin. Uy yo'q, joy yo'q. Kino arboblar uyushmasi yo'q degani kino jarayon yo'q degani. Kim kinochilarni, mana rassomlar, operatorlar, rejissyorlar boring ana kino kompozitorlari, ssenaristlar i kinoshunoslar qatga boradi. Qatta uchrash yo'q hozirgacha. Endi mana hozir yangi rahbariyat nimalardir qurilyapti. Renessans kino uyi qurildi, lekin muhit emas. O'sha bilan birga kino muhit ham ketdi. San'atda eng kerakli, eng muhim bo'lgan narsa bu muhit. O'zi hamma sohada shunaqa bo'lsa kerak.
to'ydan bilasizmi, ba'zida o'sha muhit bo'lmasa, to'yda muhit bo'lmasa, to'g'risi zerikarli, qanaqa hamma narsa bor, yegulik bor, artistam kelib, qanaqadir o'sha muhit yetishmaydi. A kinoda jarayon haqida, teatrda deyapman. Muhit bo'lmasa, o'sha kirganingizni his qilmasangiz, o'sha jarayonni his qilmasangiz, unda o'lik san'at bo'ladi. O'sha ma'noda agar kinochilar uy haqida gapiradigan bo'lsa, kinomizni muhiti o'sha yerda qaysidir ma'noda yo'q bo'ldi. Okay. Siz umuman o'zi bor suhbatimiz menimcha shu savolga qarab ham kelyapti, endi sizdan ham so'rash to'g'ri bo'ladi. Endi biz juda ko'p eshitamiz saviya, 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 saviyali yoki saviyasiz degan so'zni. Siz endi menimcha bu savolga to'g'ri javob bera oladigan odamsiz. Saviya o'zi nima? Saviya insonni o'sha ongi va qalbini holati. Alohida saviya aql bilan bog'liq bo'lsa, u boshqa narsa. Qalb bilan ham bo'ladi, qalbda ham saviya bor. Misol uchun muhabbat qalbdan keladi deymiz, xohish qalbdan keladi deymiz. Bir kasbni tanlash kalla bilan ham kelishi mumkin, fikrlab o'ylab bunaqa qilsam, hozir ko'pida shunaqa. Ha, dedi, men hozirgacha shunaqa edi, hozir bilmadim qanaqa. Hamma soliqchi bo'lgisi kelardi. Bu qalbdan kelmaydi, bu kallada o'ydan keladi, boyish niyatidan. Va hakikat, ya'ni o'sha saviya o'shanga xizmat qila boshlaydi. Saviyasi boshqacha tuzilgan. Aslida qalb hukmdorom bo'lishi kerak. Saviyani rivojlanishiga, xohishiga, vatanni aql bilan sezish mumkin emas, to'g'ri? Agar Amerikani sevish mumkindir, boy davlat deysa aql bilan. Lekin o'zingni vataningni qalbdan sevasan, yurakdan keladi. Bu ham saviyani o'sha yo'naltiradigan bir kuch, generator deymiz. Yoki ota-onaga bo'lgan muhabbat qattiq qalbdan keladi, mehr. Mana shu mehr ham saviyani bir aliga rivojlantiruvchi bir kuch. Quruq saviya bo'lmaydi, o'qish bilan o'zi bo'lmaydi. Agar qalbingizda o'sha o'qigan narsangiz his qilmasangiz, aql bilan faqat his qilsangiz, unda u saviya noto'g'ri saviya bo'ladi. Endi saviya deganda intellekt deydi ruschasiga, shunga yaqin narsa, o'sha o'qimishlik, olimlik saviyasi yuqori bo'lish. Saviyasi yuqori odam qachon yuqori bo'ladi? Madaniyati yuqori bo'lsa. Saviyadan ko'ra shu madaniyatni ko'proq rivojlantirish kerak. Madaniy agar uning ichiga axloq ham kiradi, uning ichiga tarbiya ham kiradi, uning ichiga vatanga bo'lgan o'sha muhabbat ham kiradi, ko'p narsalar kiradi. Agar madaniy rivojlangan bo'lsa, ongi, qalbi, uni saviyasi baland bo'ladi. Saviyasiz odam vatanni seva olmaydi. Saviyasi bor odam sevadi vatanni. Vatan nomiga ona qo'shiladi, ona vatan deyiladi. Onadek qiyoslanadi. Bu degani onadek muqaddas degani vatan. Endi bugungi kunda ko'pchilik agar qorni to'ysa, boyib ketsa, vatan yaxshi, bo'lmasam yomon. Yo'q, bu davr o'tadi, ketadi. Urush payti och bo'lgan hamma, lekin vatan uchun o'shanda kurashgan. Shunaqa tushunchalar bor, bu saviyadan kelib chiqadi. Endi saviya nima? Men nazarimda o'sha insonning qalbi va ongini qaysi nuqtadaligini belgilab beradigan bir tushuncha. Saviyali kinochi. Saviyali kino, endi bu siz hali intellektual kinoga to'g'ri misol keltirayotganda tarjimasi shunaqa deb, aslida bu saviyali kino degani yuqori darajada qilingan kino bo'lishi kerak o'zi aslida. Yana aytaman, faqat aql emas, bizda xato qilib aytishadi. Saviya desa aqli kuchli, ilmi kuchli, yo'q. Qalbi ham kuchli bo'lishi kerak. Qalb bilan his qilmasa, o'sha saviyali kinoda ham qalb bo'lishi kerak. Ya'ni qanaqadir bir insoniylik bo'lishi kerak. O'zi dunyoda eng katta mavzu bu insoniylik mavzusi, inson mavzusi. Dunyoni tebratadigan ham, oldinga yurgizadigan ham, hatto orqaga yurgizadigan mana haligi bir fojialar bo'lgan, urushlar mana eng kattasi natsizm deymiz, boshqa deymiz. Bular ham insonning qo'lidan kelgan narsa, inson qilgan narsalar. O'shaning uchun inson yaxshilikka ham, yomonlikka ham chorlaydigan inson. Inson bo'lmasa, hayot bo'lmaydi, jamiyat bo'lmaydi, jamiyat bo'lmasa umuman hech narsa bo'lmaydi. Yana bir savollar bor edi. Menimcha kinoni, o'zbek kinosini oxirgi davrlarini menimcha osmondagi borlarni qismlariga qarab ajratib olsagan bo'lsa kerak. Ya'ni kayfiyat ham menimcha beradi o'sha film, o'sha davr kayfiyati. O'zi aslida siz hozir mana osmondagi bolalar 1-2 keyin 3 ta nazarda tutayotgan bo'lishingiz mumkin. Men umuman qarshiman. Oradan yillar o'tib o'sha filmni qanaqadir yana qaytarish, olish. Buni Elyor Eshmuhammedov buyuk rejissyor, mani sevimli rejissyorlarimdan. O'zi bilan ko'p suhbatda bo'lganman. Juda yaxshi ham ko'raman, fikrlari ajoyib.
sevişkenlerine влюбленный Rusçası o Moskva'da, Rusya'da değilik. 20 yıl sonrasını o gün. Demek 90'cı yıllar, 72'nci yıl olsa 90'cı. Bu adam ketkenden ki Moskva'da o gün. Uzunu o şey Radyo Nakhapet'i ben oynayken, Rustam Sadılay'ı ben oynayken, yani de Radyo Nakhapet'i Afganistan'da, o arada vuruşta mı kaydıp giden, o yavanı mı? Başka çakla baytken de uzunu aklamadı. Prakat dem aklamadı, bizge okşagen kinoşkanslar diyen fikri yakışıp olmadı. Bu bitti misal. Şimdi, hüt düşündü, Osmanlı'daki balalar niye maydış mümkün? Birinciden öttekiler, karın da, oynayanlar aktörler bas. Bir iki tane aktör de var. Yine Timur, ham rejissor, Musa Akap, bizde bir küçülü icatkar yapın demez. Kagenleri köçeden alıngan, acayip kılıp oynar. O yüzden Zülfikar Musa Akap'ta kinolara da bu narsı cüde kop. Taşkara'dan aladı aktörünün oradaki tipaj dedi. Bu Eisenstein'den kagen, kinoda hani niye realizm dedi ki, o şimdi diyeyim tipajlar cüde kop alıngan, okşagan adamlar alıngan. Juda acayip işliyordular. Lekin bunlar bu arada 20 yıl öttü mü bana kaç öttü. Bunlar umman düşünceler oşa kinodan ama zorlaşıp gitken. Oşa obrazını, rivajlanışını 20 yıldan ki kanaka buluşunu kursat olmadan. Kinoda en muhimi karakter. Umman icra sanatı bırakken tiyatr buladı mı, kino buladı mı, serial buladı mı? Karakteri bulması, karakter insanını belgeliydi. Her bir insanın uzun karakteri var. Uzun filat var dediğimiz üç nakınlar sadece uşamla uzgaradı. Kimdir Kaysar buladı, kimdir Kongli Boşra buladı, harkır. Uşa narsalarda ben korumadım. Uşa ballarda 20 yıl aldıngısı da karakterleri vardı. Her bir tas alakada bir dünya, bir tas Sarali Boşra vardı, bir tas Katiyat vardı. Uşa narsalar bulmadı. Yani de hazır yani şunu okup aldım ki hani Telegram kanallar hazır var. Birbirini tekrarla uğradı, bitti haber bası. Onu yazardı, bunu yazardı, bir kıl yazardı. Köçürü hiç olmasa onu rivajlandırıp yaz, fikir yaz, yangınlar. Yok, kan da olsa şimdi taşap koyuyordu. Bu ya Muş'a seviye dediğiniz o, işte kanallarda seviyesi. Bu şeride okup aldım, Ali Hamraev, şu Yar Yar filmini, 60 yıldan keyin, uşunga uşagen film olarken. Avalan bar, muvaffaqiyat tilayman men shunaqa odamman yaxshilik tomonman lekin hozirdan aytishim mumkin mana eshitishim uchun mustaqillikkami tayyor bo'larkan yoki ha nima festivalga u ham o'sha sentyabr oktyabrda bo'ladigan festivalda namoyish etilarkan hozirdan aytishim mumkin bu muvaffaqiyatsiz bo'ladi chunki birinchidan u kinoni muvaffaqiyati avvalambor Baxtiyor Ixtiyorov Soyib Xo'jayevda ota bolani xarakterlari bir-biriga Öl, olmayı öl deydi o çetimiz o. O şakatta öldürken sana tutmam. Sen alasın yine. Evlenmeyi öl. Bu ibaralar. Soy bakı o hakiki halk artisti de. O unaka alaka bir kalıp geçiyor diye adamımız. Utta hala aittim. Altıda yakın istir halk artisti var. Küçülü. Hazır unaka oynadığın aktörler yok birinciden. O şu derecede. İkinciden bilmedim ne maklışadı, kanda maklışadı. Bu narsa avalan bar, şimdi Osmanlı'daki balalardan başladıyız. Ne doğru fikirler. Doğru, Amerika'dan çıkan narsalar bular. Like Rambo bular, 1, 2, 3, ya ki Rocky, Stallone'imle, ya ki başka kinolar. Bana hazır avatarlar çıkıyor. Bular toxtamasdan çıkıyordu. Devamı bu. 20 yıldan keyin Osmanlı ne kadar derecede çıkmıyordu. Bular ama agen yok. Hala 20 yıldan keyin o şeydi bana. Çünkü ne doğru narsa da bu. Bizikiler uzlar için maklulu. Ya ki Osmanlı'daki balalarını uzu. Bir, iki, kendi muvaffakatli ki. Çünkü birin ketin alıngan. O şey davrını kıskılıp alıngan. Oradan otup ki taas tamaşa bilen başka, kinoyan başka, umman dünya başka. O şey için ben içem kopam işan olmayayım ben 20 yıl hatta bana 60 yıldan ki o şey muvaffakat, o şey mavzu muvaffakat kazanacak. O şey, ben burada hareket yanımda osmonday bolalar haqida nimadir yozish o'zim qanaqadir fikr chiqarish kerak lekin bitta dona so'z ham o'zim bo'lmagan sizdan so'rab qolay osmondagi bolalar o'zim haqida birinchi ikkinchi qismlar osmondagi o'zi men bolalarga ham ko'p aytaman o'sha dramaturgiyada ham yoki kino tarix nazariyasini gapirganimda ham kinoni yoki filmni umuman asarda deylik
nomi juda muhim. O'shani nomidan ko'p narsa oydin bo'lish kerak. Mana shu filmda ham juda ajoyib nom topilgan, osmondagi bolalar o'zi nimada ham ko'rsatib qo'ygan, samolyot tepasida ketayotgan. Endi bu fantaziya bo'lgani. Film osmondagi osmonni orzu qiladigan, xayol osmonda nima? Osmondan tushgan deydi. Xayol o'sha yerda bo'ladi, fikrlar oliga fantaziyada. Haqiqatim bor, o'shandan kelib chiqqan. Bular xayoli osmonda ham masalan buyuk nimalarni o'ylaydi o'zicha. Xandam rejissor, o'zini tadbirkor qaysidir ma'noda ham erisha boshlashadi. Ya'ni o'sha orzular qanotida degan ma'noda ham bir osmondagi bolalar nomi juda ajoyib. O'sha ma'no, o'sha haqida bolalarni, o'smir bolalarni do'stligi, o'sha to'rtasi nima qilsa birga yuradi. O'shada Melis Abzalov rahmatlining bir ajoyib roli bor. Haliga bir uyni remont qildirmoqchi bo'ladi-da, keyin pulni bermasalar tuxumni nima qilib xidi chiqib ketadigan qilib, topqirligini qarang. Misol uchun o'shada bir komanda bo'lganda, bular bittasini boshi dardga kirsa, hali avariya qilsa, qolgani yordam berishi, boshqa yo'lini topishi. Umuman do'stlik haqida. O'shaning uchun ham film kuchli bu film. O'shaning uchun tomoshabin ham ko'radi. Ya'ni boshqacha qilib aytganda, sizni ham, meni ham o'sha o'smirlik paytida o'zimizni kulgimiz bo'ladi, davramiz bo'ladi, o'zimizni do'stligimiz. O'sha haqida. Buni tomosha qilgan bolalar ham asosan yoshlar, o'sha o'zini ko'rgani uchun. Lekin bugungi kundagi yoshlar uni ko'rsa sal boshqacha, bugungi kunda yoshlari boshqacha, 20 yil qatta davr. Hozirgi odamlarda yoshlarda fikrlashi boshqa, u payt internet ham bo'lmagan misol uchun o'sha darajada bo'lmagan bor. Hozirgi internetning ta'siri juda katta, hamma narsaga ta'siri katta, yoshlarga ayniqsa ta'siri katta. Yoshlar internetsiz, mana o'zim ham o'g'illarim bor, ikkalasi rejissor, ikkitasi rejissorskada o'qigan. Ular nimanidir mendan yaxshi bilishadi, men kinoshunos bo'lsam ham. Biz ko'p baxsam qilamiz. Ayniqsa hozir mana 4-chi kursni tugatayotgan Usmon degan o'g'lim bor. Kechirasiz, ba'zida ochiq aytadi. Men dedi o'qituvchilar tushunmayman dedi. Bu narsalardan ko'radi. Men dedi buni so'rasam javob bera olmaydi dedi ba'zida shunaqa. Bordi. Men ham javob bera olmayman ba'zi savollarga. Shunaqa narsalarni biladi. O'qiydi. Internetdan to'g'ri foydalanish kerak. O'qish kerak u yerda. Faqat ko'rish emas, i ko'rganda ham o'sha orzusiga, oldiga qo'ygan maqsadiga xizmat qiladigan narsalarni ko'rish kerak. Endi to'g'ri rostini aytish kerak. Men ham o'zim institutim haqida sal tanqidiy fikrda ham borman. Bolalar juda bir savodsiz. Hali saviyada saviya past. Nimadan u? Maktabda yaxshi o'qimagan. San'atga kelishdan oldin u tayyor bo'lish kerak edi. Biz hozir u bolalarni tayyorlash uchun o'qituvchilarning ham saviyasi pastga tushishga to'g'ri kelyapti. Ba'zida uyat narsa, uyat deydi-ku. Pazor deydi ruschasiga. O'tgan kunlarni kim yozgan desam, 2-chi kurs talabalari jim o'tiribdi. Shunaqa kunlargacha ham ba'zida to'g'ri kelasiz-da, men yig'lagim kelib ketadi ba'zida. To'g'ri, balki bizda u o'tilmas institutda o'sha adabiyotdan balki o'tilar bilmadim-u, o'tilsa darsga kelmasmikin. Shu adashib qolgan bolalar ko'proq menga tuyuladi. Shu san'atga keladi-da, yulduz bo'laman deb keladimi? Bu institut ham ayb yo'q, institut majbur o'shunaqa ahvolga tushib qolyapti hozir. Buyuk ustozlar ishlagan joyda hozir o'shalar shogirdlari ishlayapti. Ustozlarga hozir dars berayotganiga men juda hurmat qilaman, lekin talabalar tayyor bo'lish kerak. San'at ikki tomondan keladi. Faqat haligi o'rgatishdan paydo bo'lmaydi, o'zi ishlash kerak. Ichidan ishlash kerak. Saviyada degu, saviyasini rivojlantirish, kuchaytirish kerak. U o'qishdan bo'ladi. Ko'rishdan farqli. Tomoshabin ko'radigan, oddiy aholi ko'radigan ko'rish boshqa. Talaba film ko'rganda ishlash kerak. Va kamera bunaqa harakat qildi, bu yoqda chirog'i bunaqa ekan, aktyor bunaqa qilyapti, ularning konflikti bunaqa ekan, filmni finalida bunaqa bo'lsa yaxshi. Ya'ni o'ylab qalam, ruchka, nima daftar olib yozib borish kerak, fikrlash kerak. Bu ish bo'lish kerak. A bizikilar yoqdi, yoqmadidan daryoqqa o'tmaydi, oqibatda men 2021 yil kino ko'rishni boshlaganman, nima san'atga qiziqishni boshlaganman dedim, ko'zim huquq sohasida o'qiganman va huquq sohasida o'qiganman, endi o'qish kelmi uchun kirganman. Masalan, hozirgi avlod vakil sifatida qanaqa bolalar qanaqa harakat qilishini aytib beray. Shunchaki Toshkentga kelish maqsad bo'lgan, qaysidir fanlarni o'qiganman, o'qishga kirganman, kontrakt kirganman, keyin tushunganmanki, huquq sohasi meni qiziqishim emas. Keyinchalik san'atga qiziqishni boshlaganman, o'qishim tashlab ketmaganman, shunchaki
harakat qilganman nimalarnidir o'rganishga, yaxshiroq kitoblar o'qishga, yaxshiroq filmlar ko'rishga va keyingi 1 yil san'atshunos, aynan san institutida o'qiyotgan magistrant tanishim bor edi, ismi Arsandar aka, balki biron ko'rishgandirsiz, bilmadim. O'sha aka menga filmlar tavsiya qilishni boshlagan, tanishib qolganimizda. Birinchi tavsiya qilgan filmi Andrey Tarkovskiyning Andrey Rublev filmidir. 2 soat ko'rganman, bosh azob chekkanman deya olaman, chunki nima bo'layotganini tushunmaganmanda. Aslida Andrey Tarkovskiyning eng tushunarli filmi shu, u tarix o'ta. Unga shunaqa deyishgan. Mo'g'ullar bilan Rossiyaning o'sha knyazlarining o'zlarini sotqinligi, boshqa u tarixida juda yengil, uni boshqa filmlarda yaxshi ko'rmayapsiz bo'lmasa. Nimani ko'rib chiqqandim? Nima edi? Qurb nima haqidagisi bor edi. Nomlarini esdan chiqib qoldi. Stalker. O'sha yurishlar, fantastik filmlar. Xo'sh, Tarkovskiyning keyin yagona tushungan filmim bu nima edi? Ivanning bolaligi. Ivanova detstvo, u birinchi debyut filmi. Birinchi debyut filmi, lekin oxirini aytishdi, u revolyutsion narsa deyishdi, u kadrlar. Ha, endi kadrlar ham boshqasi ham, endi bitta ko'p nimalar mana shu o'smir bolalar orqali dunyoni ochadi. Aslida o'smir bolalar yoshlardan, endi yosh degani institut talabasi deyman. Shu 14-15 yoshdagi bolalarning dunyosi umuman boshqa, hali tez o'zgaradigan payt, bir narsaga hali institutga kelganda uje shakllanib bo'lgan bo'ladi bola. O'sha shakllanish davridagi bolani dunyoni o'ziga ochayotgan haligi do'stlik deymiz, muhabbat, ilk sevgilar o'shanda paydo bo'ladi yoki sotqinlik deymiz, o'sha yerda shunga o'xshagan tushunchalarni ko'ra boshlaydi. O'shaning uchun u filmni kuchi ham shunda, juda bir ajoyib nimani topilgan. Endi bilmadim, hozir Tarkovskiy haqida gapirsak uzoq gapirishimiz mumkin. Hozir sizga ham to'g'ri maslahat bergan ekan. Mana dunyoda yozuvchilar bor, shunday yozuvchilar, mana ruslardan oladigan bo'lsak, endi biz har qalay rus adabiyotini yaxshi bilamiz, chet elim yaxshi biladi, misol uchun Chexov, Dostoyevskiy, Gogol, hatto Gorkiy desiz bilishadi ular. Turgenev. Ular endi o'tdi o'sha ziyolilar ma'nosida aytayapman, o'sha teatr odamlari boshqalar yaxshi ko'rishadi. Endi biz ham shularni o'qiganmiz, katta bo'lganmiz. O'zimizning milliy adabiyotda qanaqa kuchli romanlar o'tgan kunlarda o'zi qanday qancha narsa turadi. Xuddi shunday kinoda ham buyuk rejissyorlar bor. Endi rejissyor deysam sal noto'g'ri, yozuvchi boshqa, rejissyor boshqa, kino kollektiv ish. Agar kino kollektiv ish. Albatta, agar dramaturg o'shani yozmasa, rejissyor uni qo'ya olmas. Shunda siz. Lekin bizda ko'p ham unutiladi. Avtorskiy teoriyaga qarshi odamsiz mutlaqo. Yo'q, hech qachon qarshi emasman. Avtorskiyda agar rejissyor o'zi yozgan bo'lsa o'sha asarni, unda roziman. Lekin ko'p holatlarda rejissyor boshqa asarni, boshqa dramaturg asarni qo'yadi-da, keyin biz rejissyorni maqtab yuramiz. G'oya qayerdan keladi? G'oya dramaturgiyadan keladi. Dramaturgni yozgan nimasi esdan chiqaramiz-da, biz rejissyorni uni kinosi deb ketamiz. To'g'ri, teatrda ham shunaqa tushuncha bor. Pyesa bu dramaturgniki, spektakl rejissyorniki. Kinoda ham bor, lekin barib kollektiv. Agar o'shanda o'sha musiqani o'shunday xolaganda rejissyor yoza olmasa, kompozitor yoki o'sha kiyimlarni ayniqsa hozir mana siz ikkita tarixiy filmni esladingiz. Birinchisi Tarkovskiyning o'sha Ivanova detstvo misol uchun urush paytlari yoki nariga hozir Andrey Rublev. Rublevni aytyapsiz, bu buyuk bir nima bo'lgan, haligi rassom bo'lgan, o'sha haligi o'zini ikonalarini chizib, keyin o'sha haligi jiringlay degan nima deydi o'zbekcha, kolokolni o'shani tarixida u. Endi uni qilishdi, uni kiydirishdi, uni o'sha paytda muhitini yaratishdi rassom bo'lmasa, rejissyor o'zi ish narsa qiladi. Rejissyor o'zi direktor deyiladi. Direktor degani rejissyor vazifasini vazifasi ssenarist bor, operator bor, montajyor bor, kostyumchi bor, grimyor bor, hamma bor, rejissyor nima qiladi? Boshqaradi, boshqaruv. Upravleniye deyiladi, direktor. Bekorga mana Amerika kinolari direktori deb yozmaydi. Uni hammasini birlashtiruvchi, uni hammasini yetaklovchi, hammasini tashkil qiluvchi inson. Demak, u rejissyorni bekorga biz yuqori nimaga ko'tarmaymiz, haligi darajaga uni ishini. Chunki u eng avvalambor to'g'ri asar tanlay bilish kerak. Dramaturgiyani topa bilish kerak. Agar kamchiligi bo'lsa, u bilan birga ishlash kerak dramaturg. U demak, ozgina dramaturg. Keyin o'sha ko'rgan narsasini ko'rsatadigan, o'sha xohlagandek, uni tasavvuridagi, uni o'sha ko'zini oldiga kelgandek operatorni topa bilish kerak.
operator mana shunaqa ko'ryapman deb ko'rsatganda qarab, o zo'r ekan deyish kerak. Bo'lmasa fikrni bildirish kerak unga ham. Haligi dramaturgga qo'shilib ssenariyni o'zgartiradi dedim-ku. So ssenarist bo'ladi. Xuddi shunday so operator ham bo'lishi mumkin. Qo'yib bilasanmi, mana shu zo'r qilsan, mana shuni sal ochsang, burchidim, mana burchidim narsa ham tushib qolsa, zo'r bo'lar, mana ideyamda shu bor deb. Ya'ni operatorning ishini ham yaxshi biladigan bo'lish kerak. Uchinchisi rassom. Bular hammasi postanovchilar deyiladi. Sahna rassom ham kostyum misol uchun, mana o'sha Rublyovda agar misol qiladigan bo'lsak, bu demak 13-chi asrlarga deb o'sha Chingizxonni, Boturni kelgan paytlari 13-chi asrdagi voqeadagi kiyimlar, qilichlar, nayzalar, o'sha batalni sahnalar deymiz, bu urush sahnalarini ishlatiladigan narsa. Hozir ko'p kinolarda 18-chi asrda qilichni 12-chi asrda ishlatiladi. Otni yuganlashi ham unda boshqacha. Hamma narsani biladigan rassom o'shani olib kelib, mana qahramon mana shunaqa kiyintirdi, nima deysiz? Demak, uni xabari bo'lish kerak unda. Yo'qmasa bir chuqur biladigan konsultant bo'lish kerak. Tarix kinosi juda murakkab narsa. Bizda juda ko'p xatolar bo'ladi, tarixiy filmlar olishadi. O'shani ham minusga ishlaveradi. Kinoda har bir narsa hali toma-toma ko'l bo'ladi deydi. Hammasi hissasi qo'shilib yaxshi kino bo'ladi. Hamma komponentlari ishlasa, o'sha rassom o'zini o'sha yuqori saviya deyapmizmi, yuqori miqdorda, yuqori saviyada qilsa ishini, yoki musiqa o'sha davrga xos bir musiqachi, kompozitor bo'lsa, tasvirchi ham o'sha davrga o'xshatib chiroyli qilib olsa, dramaturgiya ham o'shalarni yig'indisidan ajoyib kino paydo bo'ladi. Agar endi Tarkovskiy o'sha o'ziga yarasha musiqachi topolmagan bo'lsa, ya'ni kompozitor, yoki rassomni topolmagan bo'lsa, tasvirchi, operatorni topolmagan bo'lsa, eng muhimi o'sha voqealar tizimini qilib beradigan dramaturgni topmagan bo'lganda Tarkovskiy bo'lmasdi. Ya'ni o'shalarni birlashtiradigan yuqori kuchli bo'lishi kerak rejissyor. Bizi bugungi rejissyorlar tasviriy san'atda Rembrandt kim desam bilmaydi. Qanaqa bu? Rafael kim desam bilmaydi misol uchun. Afsuski, aynan o'sha o'ylantirib yurgan biz bahslashib yuramizda, sizning shogirdingiz Jamroddin montajyorimizdan podkast montaj qilib o'tirgan vaqtimiz ko'p bahslashamiz, kino haqida tortishib qolgan. Rejissyor nima ish qiladi birodarda, kelasi tortishga xalqqa berdingiz hozir savolni. Rejissyor hamma ishni qiladi va hech narsa qilmaydi. Bundan paradoks narsada, o'zi hech narsa yaratmaydi. Operator tasvirga oladi, rassom o'sha atmosfera muhitni yaratib fakturit qilib beradi hamma narsani. Grassomni qo'lida kostyumerlar bor, u kostyumlar bilan liboslar bilan shug'ullanadi, grimyorlar bor, grim bilan shug'ullanadi. Rejissyor baho beradi, bo'ldimi bo'lmadimi, saviyasi zo'r bo'lsa bilsa, agar bo'ldi, bilmasa uni buzib, o'shancha biziklar bilmagani uchun Amir Temurning soqoli qanaqaligini kim biladi? O'sha davrning soqollari qanaqa bo'lgan? O'zgarib borgan bu hamma narsa. Misol tashqi ko'rinishni o'zida-da. Juda katta byudjetga kiyimlar, boshqa endi chiroyli kiyintirib qo'yish tarixiy degani bu degani o'sha bo'ldimi? To'g'risini qilish kerak. O'sha paytda qanaqa bo'lgan bo'lsa, qurol aslaha ham shunaqa bo'lishi kerak. Salom alayga ham shunaqa bo'lishi kerak. Bular ham o'zgaradi. Ular hamma narsani juda kuchli qilish. Tarixiy filmlar kuchli tomoni shundaki, yana nima deydi, muhim tomoni shundaki, odamlar ayniqsa yoshlar ko'rsa shunaqa ekan deb qabul qila boshlaydi. Bitta misol keltiraman. Mana biz yoshlar, hozirgi yoshlarda Muqaddas zamin filmi bor-ku, o'shandagi obrazlar qahramon darajasiga va ularni aytgan gaplari va replikalarini ko'p yoshlar biladi, yoki bo'lmasa Troya, Ahilles in Peleia, Кто ты воин, bola bir-biriga nima deydi, madaniyatga singib ketgan. Ular hammasi tarixiy kino masalan. Lekin bizda masalan Amir Temur haqida film olingan. Adashmasam 90-chi yillarda, yilini ham maqlamayman. 96 shunaqa 96 yilda uch olingan. Nega bu darajada? Men baho bermayman. Men ekspertdan fikrni so'rab qo'yaman. Hamma narsani hozir aytganingiz pul hal qilmaydi. Katta pul bo'ldi. Hozirgacha endi men eshitganim 1 million dollar dedi, bittasi 18 million dollar dedi. Bu juda katta mablag'. Bu bilmadim, ammo bugungi kunda ham katta mablag' kino uchun. Qayta hozir bilamiz, mana shu Avatarga hozir rekord nimada 3-chi Avatarni olishida rekord e'lon qilishibdi. 500 million dollar. Lekin men ishonchim komil, o'sha kamida 2 milliard pul olib pulini oqlash aniq. Bo'lmasam qilishmaydi. U boshqa narsalar endi. Endi pul ajratilgan, nima qilinolmagan? Yaxshi, o'sha davrda misol uchun
Amir Temur'dan olaylik, o'zini. Kim ko'rgani, fotosi bormi, rasmi bormi, hech narsa yo'q. Endi bizda shu rassomlar, Abdullayev degan rassomimiz bir chizganlar, boshqasi chizgan. Rassomlar ham juda muhimda. O'sha ko'rinishini keyin haykalda hozir xiyobonda turibdi juda bir chiroyli bo'lib. O'shunaqa qabul qilindi. Buyul qabul qilindi. Ya'ni buyul deganim mana shu davrda, mustaqillik davrida Amir Temur shunaqa bo'lgan deb qabul qildik. Aslida umuman boshqacha odam bo'lgan bo'lishi mumkin. Ko'rinishi, hal aytdim, soqoli boshqacha bo'lishi mumkin. Ya'ni kinoda qandoq ko'rsak, biz keyin shunaqa ekan deymiz. Endi rassomlar ham qanday chizsa, xuddi shunaqa ekan uni ko'rinishi deb shuna boshqasini Amir Temur ko'rsatsa, yo'q, aslida misol uchun deylikda, mana saqlanib qolgan deylikda o'sha paytda qanaqa deb, endi foto bo'lmaganu rasm, rasm o'sha eramizdan avvalgi haykallar bor. Evripidni ham, Sofoklni ham, hammasini haykali bor. Mana ko'rsa tarixdan bilamiz, o'sha tasviriy san'atda ko'rsatadi. Hamma o'sha buyuk tarixda qolgan Aristotel deb boshqalarda buyuklari bor. Tochna qilingan. Rafael qancha chizgan, haykallar qilgan, misol uchun aytaman. Endi balkim keyin nimasidan qilishdi, hali maskasidan qilishdi, u ham qanchalik bo'lgan, nima qilgan. Endi aytmoqchi bo'lganim boshqa narsa. Mana Ibn Sino haqida film olindi. Bizda olingan 50-yillari tojik aktyori o'ynagan. Aytmoqchi bo'lganim, keyin yana film olindi Yevropada, Uchinik lekerim. Shunda. Ko'pi qabul qila olmadi Ibn Sino. Yo'q dedi, bunaqa emas Ibn Sino dedi. Lekin obraziga gap yo'q. Ishlar nima qilgan, o'shunaqa chaqqon biziklarda edi kinoda boshqacha olingan. Endi aytmoqchi bo'lganim, Ibn Sinoni ham kim biladi qanaqa ko'rinishda bo'lgan. Endi kinoga qanday tushsa, o'shunday qabul qilinaveradi. Xuddi shunday Beruniy haqida ham, Mirzo Ulug'bek haqida ham, hatto buyuk bobomiz Navoiy haqida ham endi bir chizilgan nima etyud bor. O'sha Behzod chizgan miniatyurada bir xasta ushlab turgan yagona shu Alisher Navoiy deyishadi. Endi qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri bilmayman. Nimaga masalan har doim har qanaqa biz tarixiy shaxs haqida nimadir yaratishimizga qatnaymiz, uni vazmin qilib qo'yamiz, og'ir vazmin odam sifatida. Bitta obraz borda har qanday tarixiy shaxsimizni siz doim nima deydi, shablon qanaqadir obraz bor. Va masalan bir qiziq fikrlarni aytib turadi orada, nimaga masalan Amir Temur biz qahrli qilib ko'rsatmaymiz? U butun umri otda, butun umri son sanoqsiz janglarni, urushlarni son sanoqsiz masalan yomon odamlarni ko'rib o'tgan. Nimaga uni masalan ota sifatida boshqacha ko'rsatishimiz mumkin, hukmdor sifatida boshqacha ko'rsatish mumkin? Nimaga faqat bitta nima filmi masalan o'sha obraz umuman esda ham qolmagan odamlarda. Amir Temur haqida film yo'q, u taxtga o'tirguncha bo'lgan bir yoshlik payti, u hali na u bor, na bu bor, na haligi bir katta janglari bor. Bu o'zaro mana shu yerdagi haligi hokimliklar bilan o'zaro qilinayotgan hali shu yerda o'zidagi jang. Amir Temur bo'lganligi bu keyingi davr. U haqda hali film yo'q. Yo'qligi ham o'zi alamli. Anqara jangi haqida film. Yo'q, umuman Amir Temur haqida bu o'zi bir katta film deb nima qilingan, o'ylangan edi o'shanda. Bu haligi bir trilogiya deydi, 3ta filmdan iborat. Birinchisi o'sha yoshligi asosan, bolaligi, yoshligi o'sha taxtga o'tirgancha davri edi. Keyingisi taxtga o'tirgandan keyingi davri, keyin uchinchisi o'sha oxirgi umrini oxirgi paytdagi o'sha Xitoyga, Hindistonga boshlagan jangiga bag'ishlangani bo'lish kerak edi aslida. Lekin o'sha birinchisi juda haligi muvaffaqiyatsiz bo'lgandan keyin shunaqa deb qabul qilindi. Mana to'g'ri deb bilaman. To'xtatildi bu film. Davomi ham olinmadi. Agar dedi yoshligini shunday olingan bo'lsa, u yog'i bundan ham rasvo bo'ladi deb mablag' ham ajratilmadi. U keyin o'sha paytda rahbariyatidan shunday gap bo'ldiki, o'zbeklar biz hali kino olishni esdan chiqarib bilmas ekanmiz deb umuman kinoga munosabat bo'lmay qoldi. Qiynalib ketildi kino o'sha haligacha bir endi mana e'tibor berilyapti, nima tomondan juda katta e'tibor berilyapti, hukumat rahbariyat tomonidan juda katta pullar ajratilyapti, lekin filmlarimiz baribir o'sha jahon miqyosiga chiqmayotgani bizda o'sha Amir Temurdan keyin bu mavzuga umuman nuqta qo'yildi va deyarli mana shu 20-yillargacha tarixiy film deyarli olinmadi. Masalan men Mehmet 2
Konstantinopoldagi alanga turk hukmdori haqida film ko'rganman, nomi esimda yo'q, lekin bizni uzatishgandi. Va filmni ko'rib siz Mehmet 2 bo'lgingiz keladi yoki o'sha odam yonida bo'lgingiz keladi. U serial bo'lsa kerak, mini serial, Netflixda olgan filmi bor. Endi hozir ham Turkiyada ko'rsatilyapti yangi seriya, ular turklar olgan, u Netflix olgan seriyada 7 seriyami shunaqa. To'g'ri, endi aslida men hali boshda ham aytdim, o'rtada ham suhbatimizda aytdim, inson bo'lish kerakda. Kinoda ham, men teatrda ham, sahnada ham insonni ko'rsata olish kerak. Inson degan xarakter bo'lish kerak. Endi dunyoni fath qilayotgan odamning xarakteri boshqacha bo'ladi. Ana u Konstantinopolni modellashtirib, o'zi chizib chiqqan kartasi asosida kichkina shaharni modellashtirib o'tiradi, hamda o'ylanib o'tirishi bor shaharni egallash haqida. Umuman uni fikriy yurishi, u qanday tarbiyalangani, u qanaqa qilib egallagani, undan keyingi voqealar hammasi borda, ya'ni siz u tirik, uni oldida nima deydi, siz uni yonida turibsizda, kuzatyapsiz nima qilayotgan. Film shunaqa narsa taassurotlar berardi-da va havas qilar darajada. Yana o'sha muqaddas zamindagi dialoglar, o'sha Baldwin adashmasam, o'sha niqob taqqan nimani obrazi, keyin o'sha arab sultoni bilan gaplashishi, suhbatlar, massovkalar porda, ya'ni ilojsiz ish emas menimcha, ya'ni ular juda katta ish qilgan deb o'ylayman. Va o'sha ikkita film, masalan Troya va o'sha muqaddas zamin, butun dunyoni madaniyatiga qo'shilib ketib qolganda, lekin ularni mavzusi qirg'izlar millatida bitta shaxsiga oid ikkalasida ham. To'g'ri. Endi biz hozir texnik tomondan xaloqmiz, ya'ni qaysi ma'noda apparatura ma'nosida aytmayapman, texnikki o'shani amalga oshirish resursi ma'nosida. Bizda bunday tushuncha bor, yaqinda ham bittasi talabalardan bittasi aytdi, biz dedi, mayli dedi, o'sha kerak bo'lsa yaxshi aktyorlarni olib kelib o'ynatsakchi dedi. Men aytdim, yaxshi aktyor bizda bor, qilish mumkin, yaxshi rejissyor olib kelish. Mana futbolda misol uchun biz oilamiz futbolga taalluqli oila, mana Timur jiyanim bo'ladi. Endi futbolda ham murabbiy olib kelishadi ko'pincha. Yaxshi murabbiy olib kelsang, u baribir jamoani tarbiyalaydi, kuchaytiradi. Teatrda hozir mana shu ishlar bilan shug'ullanyapman. Chet el, mana Portugaliyadan, hozir Ispaniyadan keladi. Hozir Ruminiyadan kelyapti, Turkiyadan kelyapti, Gruziyadan rejissyorlar kelyapti. Bu kelgan teatrlar aktyorlar o'zgara boshlayapti. Chunki ular boshqacha ishlaydi. Ularda qo'yayotgan talablari boshqacha, aktyor o'shanga ko'nikma paydo bo'lyapti va keyin oddiy rejissyorlar kelsa, ular g'alati bo'lib qolyapti aktyorlar. Nimaga bunaqa ishlayapsiz? Biz bilan yaxshi ishlash kerak deb talab qilishyapti. Ya'ni bizni kinoni hozir ko'tarish uchun chet eldan kuchli rejissyorni qancha pul desa olib kelish kerak. Tarixiy film, boshqa filmlar meni qiziqtirmaydi. O'shalar saviyani ko'taradi. U bilan o'ynagan aktyorlar ham boshqacha o'ynay boshlaydi. U bilan ishlagan operator ham o'zgara boshlaydi. Hali bizda shu narsadan nimadan qo'rqishadi bilmayman, chet eldan aktyor olib kelishga olib kelishadi-yu. U ham ko'p emas-u. Lekin rejissyor olib, buni biror eksperiment qilib olib kelish kerak, rejissyor olib kelish kerak. Yaxshi rejissyor o'sha tarixiy filmlarda muvaffaqiyat qozongan rejissyorni olib kelib, mana shu tarixiy filmlarimizni oldirish kerak. Mana shunda bizda maktab paydo bo'la boshlaydi. Yoniga yosh rejissyorlarni qo'yib qo'yish kerak, 3-ta 4-tasi yonida yurib o'rganish kerak. Buni uyaladigan joyi yo'q. Agar biron o'qituvchilar ham olib kelyapmiz, aytish kerak. Kim olib? Amerikadan kelib dars berishyapti, inglizlarda da. Nega biz kino rejissyor olib kelmaymiz? Nega biz tortinamiz? Teatrda bo'lyapti bu jarayon. Men o'zim harakat qilyapman. Vazirligimizga katta rahmat, shunga yo'l ochib beryapti, imkoniyatlar yaratib beryapti. Hozir teatrimizni o'sha reanimatsiyadan chiqarishda bitta yo'li shu. Aktyorlar o'zgarish uchun spektakllar boshqacha bo'lishi kerak. Hozir yangi spektakl festivallarga qatnay boshlashyapti, o'shalar bilan gastrollarga chiqishi, ya'ni chet elga chiqa boshlagandan keyin san'atimiz o'zgara boshlaydi, ko'radi, ko'rsatadi. Bizning kinomiz chet elga chiqqan yo'q. Endi to'g'ri, kino kunlar mana bugun mashhur kunlarda Qirg'izistonda kino hafta. Bu eskidan bor, bu hech narsa bermaydi. 4-ta 5-ta odam keladi. Bu bilan bizning kino o'sib qolmaydi. Bizni o'sha katta festivallar, klass A festivallarga kinomiz chiqish uchun kuchli rejissura kerak. Tortinmasdan, uyalmasdan, buni uyaladigan joyi ham yo'q, bu ish bu. Chaqirish kerak, mana shu yerda o'sha bizning rejissyorlarga ham master klass bo'ladi, aktyorlarga ham, operator, rassomlarimizga ham katta jarayon. Pulimiz xudoga shukur ortig'i bilan beryapti davlatimiz hozir. O'sha ko'p filmlar o'sha berilgan mablag'ga arzimaydigan filmlar chiqyapti.
alam qilayotgani menga ham shunda. Ikkita masalani aytmoqchi edim. Rejissyorlar masalasi. Men ko'zim tushgani aynan festivallarda Shokir Xoliqov bo'ldi yakshanba filmi bilan so'rovlayotibdi va bitta narsani mavzuni aytib o'tmoqchi edim. Masalan, jadidlar. Jadidlarimizga savzoroqdan boshlayman. AQShda 2017 yoki 20 yil olingan Chicago 7-ligi sudi degan film bor. Trial of Chicago 7 deyishadi inglizchada va u 70-chi yillarda AQShda protestlar bo'lgan. Vietnamdagi urushga qarshi. Vietnamdagi urushga askarlar jo'natishga va bizga keraksiz urushdi. Ya'ni ular katta protestlar bo'lib o'tgan va o'sha yerda faollar bo'lgan edi. Odamlarni birlashtirgan, urushga qaytargan, ya'ni tinchliksevar insonlar bo'lgan. Shularni ustidan sud qilinadi. Protestlar noqonuniy uyushtirgani uchun va qahramonlar, u yerda prokuror bor, u yerda o'sha partiya tuzgarlar bor, boshqalar bor, tirik-tirik qahramonlar bor, tarixiy shaxslar. Va ular sudni yutqizadi. Film shunday tugaydi, ya'ni ular yutmaydi, happy end ham bo'lmaydi, ular sudni yutqizadi. Film tarixiy, ya'ni ular masalan tarixni o'zgartirib o'tirmagan, tarixda shunday yutqizgan. Keyinchalik 10 yildan keyin ular ish oqlangan. Filmda xuddi shunaqa bo'ladi. Va ko'rsangiz, obrazlar tirik va yana o'shanisi beradi. Havas qilish imkonini beradi. Vau, mana bu hozir turib, mana sudda gapirishi bor. Ya'ni filmning oxirida boshqa qahramonlardan biri chiqadida, o'sha Vietnam urushida vafot etgan askarlarni ismini bitta-bitta o'qishni boshlaydi, ism va familiyasini. Mana shu odamlar sizni qurbon qilyapsizlar deb. Va prokuror turib, uni qoralayotgan prokuror turib, qazaqcha olardi-da, urundan. Hurmat vazifasi ham bunaqa turib, qazaqcha shunaqa holat yaratishgan, shunaqa narsani berishgan. Masalan, jadidlarimiz albatta qayg'uli, biz ularni yo'qotganmiz, ularni otishgan, qamashga yo'qotishgan, lekin obrazini baribir berish kerak filmlar, seriallar orqali deb o'ylayman. Va menimcha fikrga sizdan qo'shilsangiz kerak. Albatta, hozir qilinyapti ham nimalarni qilib, mana avloniy olindi, misol uchun film olindi, o'sha ibrat siz aytgan film yaxshimi yomonmi olinyapti, lekin baribir haligi gapimni yana qayta gapiraman, bular ko'p olinmaydi. Tarixiy filmlar 20 yil boring, yana 30-40 yilda bir marta olinishi mumkin va shu qoladi. Ibrat demak shunaqa odam bo'lgan ekan. Islom Xo'ja ham xuddi shunaqa bo'lgan. Islom Xo'ja ham shunaqa bo'lgan ekan deb bizda o'sha nimasi ham haligi tahlikali joyi ham shunda, to'g'ri olish, kuchli olish kerak. Tarixda qandoq bo'lsa shunday olish kerakki, biz shuni bilaylik. Bu ham bir qaysidir ma'noda o'sha ma'rifatga xizmat qiladi. Ya'ni biz kitobda o'qiymiz qisqagina ibrat haqida, o'zi juda kam ma'lumot bo'lgan. Lekin kinoda baribir 1.5 soatdan ortiq vaqtda uni kimligini bilishimiz kerak bo'ladi. Endi kinolar tahlil qilmayman, o'shandan juda bir ehtiyotkorlik bilan bu tarixiy shaxslarga munosabatda bo'lish kerak. Bu tarixda qoladi va qanday ko'rsatilsa shunday ekan deb qabul qilish. Endi ko'p nimalarimiz olimlarimiz o'zini fikrini bildiradi, aytadi, yo'q, unaqa bo'lmagan, bunaqa bo'lgan deydi, lekin baribir o'sha plyonkada, tasmada qanday bo'lsa shunday qoladi. Shuning uchun hozir yana tarixiy filmlarga e'tibor kuchaygan, ko'p olinyapti, bu to'g'ri. Juda ko'p kitoblar yozildi, hatto Amir Temur haqida bilmadim, eng ko'p yozilgan bo'lsa kerak, 3-4 yozuvchilarimiz ham alohida yozib chiqqan hammasi endi. Maylida, lekin kino bir marta olinadi. Man hatto kino bugungi kunda dunyoni to'g'ri o'zini yo'lida ketyapti, rivojlanyapti, lekin bugun dunyoni zabt etayotgan bu seriallar, tarixiy seriallar. Men o'zim juda qiziqaman tarixga. O'sha internetdan topaman, o'sha haligi saviyada deysiz, saviyali, yuqori saviyali yaxshi qilingan filmlarni, tarixiy filmlarni ko'raman. Havas qilaman. Nega bizda shunaqa material bor? Amir Temurdan tortib Bobur Shohuq qancha-qancha buyuklarimiz bo'lgan. Shular haqida nega serial yo'q deyman? Yana hali siz aytgandek zerikarli seriallardan emas turib, uni ham zo'r qilish kerak. O'shalardan o'rganish kerak. Kerak bo'lsa chaqirish kerak rejissyorni. Bizga mana shuni olib bering, biz yoningizda o'rganaylik deb. Hali yoshlar bo'lsa, bittiksan ko'rib olsa, bizikidachi Xitoydan ham kuchli. Hali Xitoylar butun Yaponiya, Amerika texnikasini olib, keyin rivojlanib ketdi-ku, shuna deyishadi-yu, misol uchun o'sha boshda o'sha haliga taqlid qilib, nima qilib o'zlashtirib. Bizda agar yoshlarimiz shuni yonida yursa, bir yil yursa, men ishonchim komil, bizda juda talant ko'p, qobiliyatli yoshlarimiz, yoshlarimizga juda ishonaman. Faqat ularni to'g'ri yo'lga sololmayapmiz. O'sha ijodkorlar haqida aytyapman. O'zlarishi rivojlansa rivojlandi, bo'lmasam institut tugatdi, bo'ldi, usta yo'q uni shu. Usta shogird davomi yo'q. O'sha Elyor Ishmuhammedovlar ham, bular hammasi oddiy chiroqchilardan boshlab yurib-yurib assistent bo'lib, keyin ikkinchi rejissor bo'lib chiqib ketgan nimalar.
Hozir shu jarayon kerak bizga. U yoqda mana serial zakaz qilishimiz kerak, yaxshi serial. Mana turklar bilan bo'ldi, endi kimgadir yoqdi, kimgadir yoqmadi. Mangu berdi haqida. Manga yoqdi, qaysi ma'noda yoqdi? Nimadir qilindi, yangicha. Shu narsadan fikr so'ramoqchi edim. Nimadir qilindida, yangicha qilindida, o'sha biz aktyorlar hozir Turkiyada boshqa seriallarda chiqishyapti. Ayniqsa aktyorlarimiz uchun katta dars bo'ldi, maktab bo'ldi. Bizikilar otda qatta yurardi, misol uchun otda yurish, qilichvozlik qilishni o'rganishdi. Hozir 3-4 ta aktyorlarimiz mana Yulduz Rajabova hozir shu Usmon qurilishda katta rol o'ynayapti. Obraz yaratdi, misol uchun uni o'zbek kinosiga aloqasi yo'q, uje aktyorlarimiz chet elda ijro etdi. Bu ham bitta yutuq, o'sha filmni yutug'i bu. O'sha serial. To'g'ri, serialda kimdir unaqa bo'lmagan, bunaqa bo'lgan, Chingiz xon bilan ko'rishmagan bir bu serial edi. Sujet davom etish kerak. Bu endi dunyoda bor narsa, qilinadi. Haliga bir intriga bo'lish uchun boshqa narsa qilinadi. Lekin uni hujjatli dokumentalni igravoy deyiladi, hujjatli ijro filmi olinganda unda u narsalar bo'lmaydi, uni haqiqat bo'ladi. Nomi bor o'zi. Aktyorlarni ham o'ynatish mumkin, o'shani hujjatli. Bu endi badiy degani uchun badiy sal cheklanish bo'ladi. Bu yerda boshqa narsaga harakat qarash kerak. O'sha paytda mana qurilganligi, Xorazm shohligini ko'rdik. Onasini bilan munosabatlarda ko'rdik, keyin nima qildik? Baribir qanchalik haliginaqa bo'lmasin, ba'zilarning fikrida yomon bo'lmasin, bu bizi serial nimamizga ta'sir qilish kerak, lekin o'sha ta'sirini ko'rmayapman. Bizikilar baribir o'sha tarixiy seriallarga qo'l urmayapti. Buning sababi bu qimmat proyektlar. Hali aytganda kostyumi o'zi boshqasi. Bizikilar hozir arzongina 2000, 3000 dollarga bitta seriyasini sotadi. Aktyorlarga tarqatadi, o'ziga ozgina qoladi, shu bilan qiziqib ketyapti. Buni men nimaga o'xshatkim keladi? Hali ozgina gapirdik, 2000-chi yillar xususiy kinoni rivojlanib, keyin yo'q bo'lib ketdi. Nimaga yo'q bo'ldi? Chunki jonga tegdi, uni rivojlanishi bo'lmadi. Bu ma'lum bir paytda bizni haligi ruslarda medvezhiya usluga dedi, yaxshilik qilmadi, yomonlik qildi. Kinomizni haqiqiy tomoshabinini yo'qotdi. Hozir na u tomoshabin bor, na bunisi bor. Chunki unaqa filmlar hozir o'tmaydigan bo'lib qoldi. Endi o'shunaqa karchalonlar o'sha payt 3-4 so'm topgan ko'cha kinosidagi rejissyorlarga o'xshagan hozir seriallarda shunaqa bo'lyapti. Bu faqat tirikchilik uchun qilinayotgan, qo'pol qilib aytganda seriallar. O'tdik saviya o'zbek san'atiga mos, xos emas. Bular uyat seriallar. Ijodiy ma'noda aytib, men hali voqealarni ichiga kiritayotganim yo'q. O'tdagi bo'layotgan voqealar, mavjudligi o'zi, voqealar tizimi, g'oyalar ba'zisi umuman bizni mafkuraga ham to'g'ri kelmaydi, hali mentalitet edi, o'zimizga xoslikka ham to'g'ri kelmaydi. Men jarayon haqida gapiryapman, to'g'ri jarayonlar bilan. O'sha qanaqadir buni ham bir kuchli bir nazoratga olish kerak. Televideniye bu juda muhim joy. Ideologiya, mafkura jihatdan yoshlarimiz shunaqa seriallarga hozir qiziqib qolsa, bilmadim ertaga nimalar bo'lib ketadi. Bizga o'sha hozir kuchli tarixiy seriallar kerak. Mana Turkiyada, Amerikada, Yevropada o'zini tarixini, Rossiyada mana biz yaxshi biladigan qancha tarixiy seriallar olishyapti. O'zini o'sha Yekaterina haqida ham oladi, Pyotr I haqida ham oladi. O'zlarini o'sha shoh bizni ham biz endi sovet davri o'rganib qolganmiz. Biz o'sha xonlarda, podshohlarda yomonlashga, nima qilishga ular maqsab yotibdi-yu hammasi o'zinikini. Biz ham o'shalarda davri mana Nodira begim davridagi misol uchun Qo'qon xonligidagi voqealarni qanday seriallar qilish mumkin. Mana Qo'qon shamolida ozgina ko'rsatildi bu narsa. Bu katta voqealar-ku bular. Buni qiziq qilib, zo'r qilib, tomoshabin maza qilib ko'rsin, o'zligini bilsin. Bizda bitta tugul 3 ta xonlik bo'lgan. Mana 2 ta xonlik Qo'qon xonligi, Xiva xonligi va Buxoro amirligi. Bu alohida bir dunyolar. Buxoro amirligidagi Ashtarxonlar sulolasi davri eng xaosik, xaosga to'la bo'lgan davr hisoblangan. Maylida qanday bo'lsa ham o'shani olsa ham zo'r yerlikda. Tarixku boshlar nega olmaydi alohida? Ular to'g'ri bir-biri bilan jangga, endi alohida xonlik bo'lgandan keyin jang qiladi. Bu yomon narsa emas, davr talab bo'lgan bu payt. Lekin qiziq personajlar ham bor. Masalan, aynan Ashtarxonlar sulolasida Ma'sum shoh, Ma'sum podshoh nima deydi? Bitta amiri bo'lgan, u qolganlarga umuman o'xshamagan, sal faylasufroq, sal boshqacharoq bo'lgan, odamlar Amiri Ma'sum nomini olganda masalan, u qon ham kechmagan, boshqa qilmagan, davrini tinch o'tkazgan masalan. Bitta shunaqa inson
obraz bor masalan tinchlik xohlaydigan podshoh ya'ni hamma uni davrida bir bilan urushdi qayerda talon taroj qilib joy egallab nom qozonishdi xohlagan bo'lsa u shunchaki tinch u ko'chada bozorda nimaga o'xshab tilanchiga o'xshab kiyinib yurganlardan bo'lgan vazirlar chaqirib tezroq shohdoda olib kelmasa bu tasdiqdan yozilgan narsalarda bunaqa narsalar bor va siz yangi yoshlar haqida gapirib o'tdingiz va ikkita savol kelib chiqyapti siz hozir berayotgan fikrlaringizdan birinchisi masalan sovet davrida senzura bo'lgan deyishadi hozir ham men bu narsa haqida gapirolmayman siz senzura kerak deb hisoblaysizmi hozirgi ahvoldan kelib chiqqan holda uni senzura demaydi lekin nazorat kerak nazoratsiz mumkin emas bu hamma joyda bor mana bizda haligi bir bilmadim qaro sevda degan turkcha nomi edi bizda qanaqa deb ketdi sevgi istirobi deb sevgi istirobi mana shu filmni o'zi endi juda xunuk voqeada u yerda turmush qurgan bir ayolga bittasi qahramon sevib qolishi va o'shani uni eri bo'lishiga qaramasdan o'sha munosabatlar davom etdi turkiyada to'xtatilgan turkiyada shunaqa nazorat nimasi bor serial shoptvda to'xtatilgan bu endi bizda ham keyin to'xtatildi shekilli bilmadim yoki u yerda o'sha oxirida shartta shartta qilib portlatib o'ldirib yuborishdi majbur bo'lmasam davom etaverardi endi u yerda ijro kuchli bo'lgani uchun boshqa tomon kuchli haligi intrigalar deymiz kuchli bo'lgani uchun ketgan lekin asosiy qoya noto'g'ri bo'lishi mumkin emas u bu dinga ham to'g'ri kelmaydi qonunga ham to'g'ri kelmaydi birov ajralmagan xotinga sevgi izhor qilish bu qonunda ham noto'g'ri narsa man aytmoqchi bo'lgan narsam mana shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun albatta senzura deyilmaydi nazorat deylik nazorat kerak qanaqa qilib nazoratsiz bo'lishi mumkin nazoratsiz jamiyat bu anarxiya deyiladi boshboshdoqlik deydimi shunaqa narsa bu nazorat qilinmasa yo'naltirilmasa u jamiyat rivojlanmaydi yoki qayerga ketayotganini bilmaysiz bu yaxshi ma'noda to'g'ri senzura sal qo'polroq chiqadi haligi u mumkin emas bu mumkin san'atda hamma narsa mumkin agar insoniyatga xizmat qilsa jamiyatga xizmat qilsa o'sha xalqqa xizmat qilsa endi xalqqa jamiyatga o'sha davrga insonga xizmat qiladigan narsa yomon narsa bo'lmaydiku hozir bormasmi masalan televideniyaku egalari davlat nazorati bormasmi nega o'tib ketib ketadi shu narsa hozir bunaqa yo'q davlat nazorati man qilingan bizda konstitutsiyada senzura man qilingan degan punkti bor ochiq har bir davlatni eng haligi asosiy nimasi hujjati bo'lgan qonuni bo'lgan konstitutsiyamizda senzura bekor qilingan degan punkti bor bu narsa yo'q bizda lekin sama senzura deydi o'zini o'zi senzura qiladigan televideniyada bor uni bilaman o'zim mana 30 yildan beri ishlagan bo'lsam u yerda mana mumkin bu mumkin emas bilamiz biz mana shuni o'zi yetarli uni birov nima qilish kerak emas lekin o'tkazib yuborishyaptiku mana o'sha telenovellalarni o'sha noto'g'ri narsa buning uchun senzura demaydi badiy kengash bo'lishi kerak qarang so'zi bilan o'zi chiroyli badiy o'shalar ko'rish kerak hali aytdimi sizga man chiroyli misol keldi yarim soat qolganda ulgurib olib keldik deydi сразу qo'yib yuborish uni ichida nima bor xudo biladi o'tib ketishi mumkin hamma narsa balki bitta so'z ham hamma narsani yo'q qilib yuborishi mumkin o'shaning uchun ham badiiy kengash ko'rishi kerak man yana misol keltirdim bu milliy teleradio kompaniyada seriallar tugatilgandan keyin hammasi ko'rilgandan keyin kerak bo'lsa kamchiliklar tugatilgandan keyin efirga beriladi mana shu to'g'ri deb bilaman bu bizga juda muhim bu degani san'atni to'xtatib qo'yish ijodga xalaqit berish shunga o'xshagan gaplar bu noto'g'ri gaplar bu to'g'ri san'atni efirga olib chiqish kerak bizga kerak bo'lgan san'at bizga deganda man faqat haligi hukumatga davlatga demayapman xalqqa kerak jamiyatga kerak bugun jamiyatimizga kerak bo'lmagan narsani nima keragi bor ekranga olib chiqib o'zi biz yangilanish davrida yashayotgan bo'lsak yana mana bunaqa xalaqit beradigan boshqa yo'lga olib ketadigan hozir aytganimizdek anarxiya tomonga tortib ketadigan filmlar yoki deylik o'sha seriallarni nima keragi bor biz hozir birlashadigan payt mana prezidentimiz ham ko'p gapiradi bir bo'lishimiz kerak birlikda kuch deymiz eskidan qolgan gaplar bular jadidlar ham shunga gapirishgan birlik bo'lsak xalq to'lqindir degan mana cho'lpon aytgan birlashaylik to'lqin bo'laylik nima qil o'sha hozir g'oya ham o'sha lekin unga xalaqit beradigan haligi xalq og'machilik narsalar bo'lsa buni oldini olish kerak yoki mana ekstremizm haqida gapirishyapti hozir buni ham ehtiyot bo'lish kerak buni ham agar to'xtatmasangiz o'z yo'liga qo'ysangiz ertaga nima bo'lishini to'xtatolmaysiz keyin
misollar mana qancha narsalar bo'ldi. O'shaning uchun senzura demaymiz u, o'sha televideniyalarda badiy kengash bo'lish kerak. Badiy kengashda haqiqiy ijodkorlar, biladigan mutaxassislar o'shalar o'tirish kerak. Haliginaqa prokurorlar yoki soliqchilar emas. Qiziq taklif o'qigandim. Tanlov e'lon qilish mana bizga masalan Abdulhamid Cho'lpon haqida film kerak. Ijodkorlar ssenariylarini topshiringlar. Kifasizda mana tasavvur qiling, badiy kengash o'tiribdi va ularda 50 ta Abdulhamid Cho'lpon haqida ssenariy bor. Va siz aytgandek, o'z ishini biladigan odamlar o'tirgan bo'lsa, ular albatta yaxshisini tanlaydi va Abdulhamid Cho'lpon haqida nimalikka ega bo'lamiz. Men uchun shunaqa o'ylayman. Cho'lpon haqida 1000 ta ssenariy ham bo'lishi mumkin, lekin voqeasi bitta bo'ladi. Uni Andijonda tug'ilganligi aniq. U yerda ijod qilib, keyin Toshkentga kelgan, boshqa ishlar qilgan. Ana, ya'ni faktlardan chiqib keta olmaysiz. Bu janrni o'zi kinoshunoslikda belgilangan hamma narsa. Tarixiy biografik janr deyiladi. U janrni o'zini talablari bor. Endi bu ssenaristlar uni bilmasa, tomdan olib, yerdan olib qilsa, u noto'g'ri. Oddiy nomi bilan aytib turibdi janr. Har bitta kinoni kino qiladigan, belgilaydigan o'zini me'yorlari bor, bezonlari bor. Bu janr deydi. Misolchi komediya janriga siz boshqa janr tiqing, tragediyani tiqsangiz, kulayotgan joyda yig'lash bo'lsa odam adashib qoladi, bu noto'g'ri narsa ular. Endi biografik, tarixiy biografik janr dedikmi? Demak, bu tarixiy film. 10 yil oldin olsangiz ham yaqin tarix, misol uchun, bu ham 100 yilgi tarix oldingi. Tarixiga e'tibor berishingiz kerak. Bir, o'sha paytda bo'layotgan jarayonlarga, ya'ni degan. U qaysi muhitda bo'ldi? Kimlar bilan kurashdi, kimlar bilan do'st bo'ldi, o'sha oldiga ketayotgan o'zini o'sha marrasi deymizmi, maqsadi nimadan iborat edi, bu o'sha davr baholab bergan. U davrda jadidlar bir narsa uchun harakat qilgan, istiqlol uchun, erkin bo'lish uchun va madaniyatni ko'tarish uchun, ma'rifatni ko'tarish uchun. Hali aytdim-ku, hamma narsa madaniyat ma'rifatda. Agar o'sha kuchaysa, bugungi kunda biz o'sha maqsadlarimizga yetishishimiz mumkin. Pul bilan uni qilib bo'lmaydi, uni jarayoni kerak. Ikkinchisi, uni o'zini haligi janrdan bu tarixini aytdi. Ikkinchisi, uni endi bir dramaturgiya haqida gapiryapmiz, uni biografiyasi, tarjimai holi deydi o'zbekchasiga. O'sha to'g'ri bo'lishi kerak. Uni noto'g'ri qilib bo'lmaydi. Misol uchun, u 18-chi maktabda Andijon shahrida o'qigan bo'lsa, uni 20-chi maktabda yoza olmaysiz va Namangan shahrida bera olmaysiz hech qaysi dramaturgiyada. Mana shu o'zini nimasidan kelib chiqib siz ba'zi bir elementlar qo'shishingiz mumkin, yordamchi sahnalar, uni uylanganda sevgisi uylangan misol uchun kimgadir o'shani siz rivojlantirishingiz mumkin, o'ylab chiqishingiz mumkin uni xarakteridan, uni dunyoqarashidan, fikrlash doirasidan, shaxs bo'lib shakllanishini ko'rsatishingiz mumkin. O'sha maktabda qanday o'qiganligini misol uchun yozilmagan bo'lsa, siz o'sha qahramonni o'zidan aytyapman, xarakteridan kelib chiqib yozishingiz mumkin. Balki u ximiyani, fizikani yoqtirmagandir. Biror joyda u aytib ketgan bo'lishi ham mumkin. Adabiyot men uchun eng muhimidir deb misol uchun. O'sha adabiyot darsida o'qituvchini darajasida o'rganganligini aytish mumkin. Shundan yig'iladi o'zi aslida. Unda tashqariga chiqib keta olmaysiz Cho'lponni o'zini nimalaridan. Hozir kunda mustaqil kino olishga intiladigan yoshlar bor. Nimadirlar mini seriallar olishadi, boshqa olishadi, ko'zim tushadi va ular bitta narsaga intiladi. Ular televideniyadan va man biz o'rganib qolgan kinodan ajralishga va bunda aynan ajralib turishlariga urg'u berish uchun ko'proq so'zlashuv tili, so'zlashuv uslubidagi gaplar va so'kinishlardan foydalanishadi. Lekin bitta sizimiz o'sha yo'qotiradigan eski kartaga qarasak, adabiylik hali ham bor. Lekin obrazlar tirik, lekin hozir personaj adabiy tilda gapirishni boshlasa, kinolarda o'ylaysizki, bu nima haqida gapiryapti? Nimani o'tkazib yuboramiz yoki nima yetishmaydi? Masalan, kinoni tirik qilmoqchi bo'lsa, ijodkor hozir so'kintiryapti. Ko'pincha o'sha olinayotgan seriallarga xususiy ishlab chiqaruvchilar ham boshqalar ham ko'rsangiz, даже biz hurmat qilgan xalq artisti bo'lgan aktyorlarimiz ham o'sha rollar so'kinib o'ynaydi va kino faqat shunga qurilgan deb o'ylab qolasiz ba'zida. Lekin eski filmlarni qarasak, so'zlar adabiy, lekin personajlar tirik. Nimani kuchi asosida bo'la bunarsa? Endi so'kinish hayotda unaqa ko'p emas. Misol uchun siz ham men ham to'g'ri kelgan joyda so'kinavermaymiz. Ungacha yetib borish kerak, o'shangacha pishish kerak, chidolmasdan bir narsa deyishingiz mumkin. U so'kinish ham, agar so'kinish haqida gapiradigan bo'lsak, har xil bo'ladi.
Bunu Jahongir Qosimpaliyev va Pakana filmida bir qassobni o'ynagan Murod Rajab bitmaligina so'kinib yuradigan. U qassobda endi o'rganib qolgan shunaqa. Lekin ziyoli odam xarakterdan kelib chiqishi kerak. Agar u ham hali o'ziga yarasha nimadir mumkindir, efirda nimadir mumkin emas. Buni to'g'ri tushunish kerak. Adabiyotda ham shunaqa. Endi bilmadim, bu noto'g'ri deb bilaman men. Bu hali so'kinish uchun kimgadir qiziq bo'lishi mumkin. Personaj nima tarkib qiladi? Shu obrazni. Masalan, hozir biz adabiylikda odamlar sun'iylikni tushunadi-da. Bu narsa sun'iy deydi, bu narsa men ko'rmayman deydi. Lekin eski kinolarimizni ko'rsak, hammasi adabiy tilda gapirgan ko'p. Yaxshi. O'shalar tarkibida, lekin hozirgilarda nima bunday emasmoqchi. Endi hozir adabiy tilni o'zi hayotda yo'q-ku. Hayotda qandoq? Biz men talabalarga ham butun aytaman-da, mana dramaturgiyada yozayotgan bo'lsang, hali aytdim, xarakter juda muhim. Keyin uni kasbi muhim. Hozir aytganda qassob bu boshqacha gapiradi. O'zini jargonlari bor, o'zini gapiradigan stillari bor. Olim odam boshqacha gapiradi. Endi hali qishloqqa borsangiz, traktorchi boshqacha gapiradi. O'sha o'zini leksikoni bor, o'zini o'sha kalimalar yig'indisi bor. O'shandan kelib chiqib gapirtirish kerak. Lekin shaharda yurgan, tug'ilgan bolalar boshqa, qishloqda tug'ilgan bola boshqa. Uni gapirishi ham boshqacha. Va hali shevalarga o'tayotganim yo'q, o'zi nimasi fikrlash doirasi boshqa. Gapiradigan so'z fikrlash doirasidan keladi. O'qigan odam bo'lsa boy bo'ladi so'zlari, u yoqdan ilm odam bo'lsa ilm so'zlari bilan gapiradi. Misol uchun professor odam bilan manetik kolxozda yoki savxozda direktori yoki o'sha yerda ishlaydigan odamni gapirishi boshqacha. Uni so'z boyligi ham boshqacha. Mana shu narsalarga men ahamiyat berish kerak. Bizda o'sha ko'pincha o'sha ota-onalar ham har xil gapiradi. Ota-ona yana o'sha kasbidan kelib chiqib, agar professor bo'lsa u turishi, o'tirishi, ovqat yeyishi, gapirishi, so'zlari boshqacha. Tadbirkor bo'lsa, uniki boshqacha. Ya'ni qanaqa tadbirkor, u ham bor. Agar bunaqa bir texnologiyani ishlab chiqarish yoki uni haliga tarqatish bo'lsa, u o'sha terminlarni yaxshi biladi. O'sha bilan ko'proq foydalanib gapiradi. Lekin deylik, haliga meva sotadigan tadbirkor bo'lsa, savxoz, kolxozga o'xshab, uniki boshqacha bo'ladi. Shunga ahamiyat berish kerak. So'kinish ularniki ham hammaniki har xil bilsangiz agar. So'kinish man noto'g'ri narsa, qarshiman efirda berish. Nimaga aytaman, ijod personajlar qilish uchun qilaman. Masalan, Kichkina tabibdagi personajlar qahr, g'azab, ba'zi razillik bor, lekin birorta so'kinish yo'q, lekin sizga yetiboradi uni qanaqadir razilliklari, qanaqadir xatolari. Masalan, o'sha ota obrazi undan nima sut yutib chiqmoqchi bo'lgan oddiy bir kambag'alni ustidan kuladiku, o'zi bir nima deydi, chumchuqni ketidagi joyda turasan, katta ketishingni o'ylayman deydi, xudoga solim deb qo'yadiku. Bular tirik, lekin hozir shunaqa gaplar gapirilsa qanaqadir obrazga yarashmaydi. Balki aktyorni kuchidir bu. Endi hali ham aytdikku, har davrni o'zini hamma narsasi bo'ladi, o'ziga xosligi bo'ladi. Bizni so'z boyliklarimiz ham bugun mana internetdan, kompyuter dunyosidan o'zgarib ketyapti, ko'p narsalar qo'shilyapti, yangi iboralar qo'shilyapti. Misol uchun o'sha so'zlar bilan gapiryapmiz, ilgari bu so'zlar bo'lmagan. Ya'ni hayot rivojlangan sari bizni o'sha so'z boyligimiz ham o'zgarib rivojlanib boradi. Deylik, 50 yil oldin gapirilgan gaplar boshqacha, hozir boshqa. Endi to'g'ri, so'zlar asossiz qoladi deylik, lekin 5-10% baribir o'zgarib, qo'shilib boraveradi. Umumiy hayotda deyap. O'shaning uchun unga ham e'tibor berish kerak. Bugungi gapirilayotgan gaplar bilan 60-chi yillar gapirayotgan gaplarni orasida farq bor. Uni tempo ritmidan tortib, hozirgi odamlar bilmadim, hozirgini bilish uchun bir 10 yil o'tib keyin qarash kerak orqaga. Shunchalik hali rivojlanib ketyaptiki, kecha bilan bugunning farqi bor. Hozir bilib bo'lmayapti ish narsani. Juda bir shiddat bilan uchib rivojlanyaptida hamma narsa. O'shaning uchun bu texnika bilan avvalambor bog'liq. Texnikalar o'zgarib ketyapti, o'zgaryapti, bu bo'lyapti hozir. Bilmadim, o'shanga yarasha bizni leksikamiz ham o'zgarib boradida. O'shani to'g'ri qo'yish kerak, lekin yoshlar so'z boyligi kam, aytish kerak. So'z boyligi nimadan kelib chiqadi? O'qishdan kelib chiqadi. Bekorga biz milliy
klassikamızı, mümtaz asarlarımızı koyup, Novayını etmeyip, Novayını kıyın. Bunu uzlaştı, Novayın tildi gapırışa mümkünmez. Bunu kim gapıradı hiç kim? Oğlumlar gapırışa mümkündür. Lekin yakın tarihimiz, caditlerde kitabıda okusayız, toza Uzbek tili barıdı. Kıyınlaşıp, kıyın bizde Ruslaşıp gitken kub ibaralar barıdı. Sovet davrida juda bir ortiqcha qo'shilib ketgan bor. O'sha hali ham hozir. Endi hozir umuman boshqa dunyoning hamma joydan kelib qo'shilyapti so'z. O'shaning uchun so'zimizning boyligini, so'zimizning kuchini o'sha jadidlarimizning romanlaridan, pyesalaridan olishimiz kerak, she'rlaridan. Oxirga yakunlashga blitz bor. Bunin blitsi ishkan bo'lsa, ya'ni Ivan Bunin yozuvchi zamondoshlari haqida qisqa-qisqa iboralar ularni ta'riflashdan ichga mashhur bo'lgan so'zlarni biz ham podkastimiz oxirida ko'pincha aynan san'atda kino odamlari keladigan bo'lsa rejissyor haqida blitz beramiz, ruxsat bersangiz. Qani, bilmadim, imtihoni bu. Siz qisqa biz sizga nom aytamiz, unga qisqacha ta'riflashasiz, maksimal ravishda qisqa, ba'zi bitta so'z ishlatishingiz ham mumkin. Hozir. U blitzni oldindan bilsa, blitzlik qolmaydi-da. Na, improvizatsiya so'zi, spontan. Ekspromt. Ekspromt ketamiz. Bu montaj qilganda ham ancha ish topiladi, cho'zilib ketdi suhbatimiz. Men o'yladim, faqat teatr, faqat kino qilsak yaxshi bo'lar, aralashib ketdim. Aralashib ketdim, montajni to'g'rilaversin. Yana chaqirish kerak edi, shuning uchun alohida-alohidagi bu alohida narsalarda mayli. Eshitaman. Bunin, demak, Bunin bilitsa bizda, birinchi nima, Zulfiqor Musoqov. Do'stim, yaxshi rejissyor, eng muhimi, ajoyib ota. Ergash Karimov. Kulgi san'atini eng buyuk ustozi. Elora Shuhamedov. O'zbek kinosini yangi pog'onaga olib chiqqan rejissyor. Ayub Shahobiddinov. Yangi o'zbek kinosini liderlaridan biri. Yolqin To'ychiyev. U ham xuddi shunday. Ali Hamroyev. O'zbek kinosini komediyalari va qanaqa janrida, sarguzar janrining ustasi. Shuhrat Abbosov. O'zbek kinosini yangi kinosini otaxonlaridan biri. Yusuf Roziqov. O'zbek kinosini yangi pog'onaga olib chiqqan rejissyorlardan biri. Nozim To'laxo'jayev. O'zini dunyosi bor rejissyor. Ustoz, katta rahmat, vaqt ajratganingiz uchun. Qisqaroq 10 kishida bordi menimcha. Yaxshi shaxslarni qamrab olgan deb o'ylayman rejissyor orasida. Balkim, endi men bir narsani yana aytib o'tmoqchi edim sizlarga, hali bir yaxshi gap gapirmoqchi edim. Mana shu bilmadim Sigma podkast deyiladimi, o'shani nimasida mana qurultoy podkastini doimiy desam ham bo'ladi, eshitib boraman. Ana shu yerda juda ko'p yaxshi gaplar gapiriladi. Bizni tariximizni, umuman o'zligimizni, milliy mentalitetimizga xos gaplar gapiriladi va buni gapirilgan gaplarni haqida biron bir ssenaristlar eshitsa-da, shu jadidlarimizni, umuman bizni tariximiz haqida juda kuchli ma'lumotlar, qiziqarli ma'lumotlardan yaxshi ssenariy qilib film olsa ham bo'ladi degan niyatdaman. Ya'ni shunga hissa qo'shyapsizlar. Men maslahatim ko'p. Tarix haqida oladigan ssenaristlar, rejissyorlar bo'lsa, shunga e'tibor berishsa, juda qiziqarli yangi fikrlar ko'p. Kimgadir yoqar bugun, hatto ba'zi nimalarga yoqmasligi mumkin fikrlar, lekin kuchli fikrlar bugun kunicha. Ustoz, vaqt ajratganingiz uchun katta rahmat. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Sizlarga rahmat shunday imkoniyat berganlaring uchun. Gap ko'p. Lekin hammasini birdan gapirish kerak. Shuning uchun ko'pincha ikkinchi dublni ham olamiz. Shuning uchun xudo xohlasa yana chaqirsalaringiz kelaveramiz. Chunki tinglaydigan odam, suhbat qiladigan odam bugun afsus televideniyada ham, hayotda ham kamayib ketyapti. Lekin bular haqida gapirishimiz kerak. Biz gapirmasak kim gapiradi? Albatta, ustoz, yana bir bor katta rahmat. Salomat bo'ling.